بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله، وبعد. Barcha musulmonlarga Alloh subhanahu va taoloning salomi, rahmati, najoti bo'lsin. Islom iymon egalariga ikki dunyo saodatini Alloh subhanahu va taolo ato qilsin. Iymonga ergashganlarga uzun nusrat, najot bersin. Xullas, suhbatimizni hozir men tashab qo'yaman oldingi ishora qilgan joyimizga. Suhbat mavzuyimizni bu kez, bu safarkisini eksklyuzivroq qilishlikni qasd qildik. Shu yangi tashalgan linkka o'tilsa, suhbatni boshladik inshaalloh. Xo'p. Suhbatdan ko'zlagan maqsadimiz g'oya, mantiqiy asoslar to'g'risida, borliq to'g'risidagi tushunchalarni suhbatlashmoqchimiz. Bu borliq deganda umuman falsafani, mantiqni 5 ta savoli bor. O'zi bu ilmdan biroz xabari bor odamlar o'qisa bilsa bo'ladi. Mantiqda 5 ta savol bor. Shu 5 ta savol atrofiga berilgan javoblarni moddasiga ko'ra mantiq o'zini o'zanini qazigan. Mantiqiy ilmlar shu 5 ta savoldan kelib chiqqan. Eng birinchi savol haqiqat nima? Biz qachon haqiqat deganda o'sha haqiqatni ta'rifini keltirsak, o'sha haqiqat bo'ladi. Yoki boshqacha bir uslubda shu birinchi savolda haqiqat nima deganda to'g'ri bilan noto'g'rini nima asosda belgilaymiz degan savol. Shu savol o'rtasida ming yillar mobaynida insoniyat o'rtasida savol javob davom etyapti. Ming yillar mobaynida. O'sha falsafa borasida ilk gaplarni gapirgan odamlar ham o'sha haqiqat to'g'risida, to'g'ri bilan noto'g'ri to'g'risida bahs yuritib falsafaga asos solishgan. Falsafiy qarashlar shu asosda kelib chiqqan. Ikkinchi savol ma'rifatni bilish mumkinmi? Ya'ni buni yana mantiqiyroq, falsafiyroq suratda savol berishganda aytishganki, biz bilmagan narsamizni qanday qilib bilamiz? Deyishgan. Bu biroz chigalroq savol, lekin mantiq shu savol ustiga qurilgan. Bismillah. Ikkinchi savol bu. Biz hozir men moddalarni o'zini aytib ketyapman. Mantiq to'g'risidagi o'sha barcha faylasuflarni gap so'zlaridan umumiy chiqqan xulosa sifatida ulamolar keltirgan 5 ta asosiy savol. Ikkinchisi, demak, ma'rifat nima? Biz ma'rifatni qanday bilamiz? Ya'ni ma'rifat o'zi tanish, bilish. Ma'rifatni qanday bilamiz degan savolga javob berilgan va mantiq falsafa shu asosda kelib chiqqan. Yana to'g'ri yo'l bilan noto'g'ri yo'l o'rtasidagi ixtiloflarni qanday yechamiz? Kimni gapiga ergashamiz? Arastoni gapiga ergashamizmi? Suqrotni gapiga ergashamizmi? Farobiyni o'zimizga yo'ldosh qilib olamizmi? Ibn Sinonimi? Kindini olamizmi? G'azolini olamizmi? Yoki Zigmund Freydni gapini olamizmi? Dawkinsni gapini olamizmi? Yoki Kantni gapiga ergashamizmi? Va yoki Nietzscheni gapiga ergashamizmi? Mana shu, bu ham mantiqni yechish kerak bo'lgan, mantiq o'rtaga qo'ygan savollardan biri. Men misol tariqasidan nomlarini aytdim. Umuman kimga ergashamiz? Bu ham mantiqni o'rtaga qo'ygan savoli. Dahriy sahifadosh do'stlarimizga shu savollarni qaytadan eslatyapman. Savol beradigan paytlarida mantiqiy savolni o'ylab berishlari kerak. Mantiqsiz savolga javob bera olmaslik bu savol beruvchining aqlini zaifligini ko'rsatadi xolos. Chunki ba'zi savollar bor, unga javob berilmaydi. Bersangiz ahmoq bo'lib qolasiz. Mana bitta savol. Bir qiz aytsaki, "Men onamni tuqqanman" desa. Bu gapni mantiqiy asosini izlagan odam doim adashadi. Qanaqa qilib qiz o'zini onasini tug'ishi mumkin? Yo'q.
o'shunaqangi mantiqsiz savolni tuzib olib mana javob berolmaydi deyishlik bu yengib qo'yganlik emas, balki savol berayotgan odamning aqlidagi nuqson hisoblanadi. Xo'p, to'g'ri amal bilan noto'g'ri amalni ajratib berishlikda kimga ergashamiz? Mantiqni, bu uchinchi savoli. To'rtinchi savol, narsalar borliqdagi metafizik ya borliqdagi fizik narsalar, ya'ni ushlasa bo'ladigan jism sifatida o'rgansa bo'ladigan narsalarning haqiqati bilan biz o'rgana olmaydigan narsalarning haqiqatini qanday ajratamiz? Bu ham mantiqni savoli. Mana oddiy shu narsani qo'limda ushlab turibman. Bu nima bu? Bu o'rgansa bo'ladigan, ichini ochib ko'rib nima ekanligini o'rganib javob aytishlik mumkin bo'lgan jism bu. Buni o'rganishlik mantiqni ishi emas. Buni o'rganishlik fizikani ishi, ximiyani ishi, biologiyaning ishi. Bu borliqdagi bor mavjudotlarni o'rganishlikdagi qo'yilgan ilmiy asos qonuniyatlarga bo'ysunadi. Qonuniyatlar asosidan 2 ga 2ni qo'shsak 4 bo'ladi, 4 ga 4ni qo'shsak 8 bo'ladi degan xulosalar bilan davom etiladi. Borliqdagi moddaning javobini metafizikadan izlashlik oqibatida odamlar chalkashlikka tushadi. Metafizika nima desa, metafizika ishonish kerak bo'lgan narsalarni metafizika deyiladi. Ishonish kerakmi, yo'qmi? Buni mantiq o'rgatadi. Ya'ni mantiqiy fanlarda buni ham bahs qilingan. Bismillah. Demak, 4-chi savolni mantiq ulamolarining o'rtaga qo'ygan 4-chi savoli borliqni o'rganishlik bilan borliqdagi biz fizik jihatidan qo'limizga ushlay olmaydigan narsalarni o'rganishimiz orasida qanday farq bor? Buni ham mantiq bahs qilgan, ming yillar davomida bu bahs davom etib kelyapti. Ulamolar orasida mantiq borasida metafizikaga umuman e'tibor bermaydigan yoki metafizikani bor bo'lsa ham bizga aloqasi yo'q deydigan va metafizika borasida iymon keltirishlik, aqida sifatida ishonishlik lozim bo'ladi deydigan toifa bor. Demak, uchga bo'linadi bular. Birlari metafizika borasida toyinki qo'limiz bilan ushlab, ko'zimiz bilan ko'rmaguncha izlanib boraveramiz deydigan dahriy toifa bor. Bundan keyingi toifa, yo'q, metafizikada bor narsalar bor. Misol uchun Xudo bor, yaratgan dunyoni. Lekin bizga aloqasi yo'q. Bor bo'lsa bordir degan agnostiklar, agnostiklar deydi, buni deist ham deydi, teist ham deydi, bulardan nomlari bir qancha bor. Uchinchi bir guruh bor, bular iymon sifatida bunga qaraydi va xabarlarga ko'ra haqiqatni kimdan olishimiz kerak degan savol bo'yicha payg'ambarlarni ko'rsatib, payg'ambarlarga kelgan vahiy orqali vahiyni mutawotir xabar sifatida o'rtaga qo'yib, Haq subhanahu va taoloning haqiqatiga iymon keltiradigan toifa bu musulmonlar, mu'minlar hisoblanadi. 5-chi savol, bu ham mantiqda qizil savol, qiziq savollardan, go'zallik nima degan savol. Go'zallik nima? Mantiqiy savol. Siz ko'zingizda chiroyli ko'ringan narsa boshqa odamning ko'zida chiroyli ko'rinmasligi mumkin. Chiroyli mantiq, chiroyli mezon kim asosida o'rtaga qo'yiladi? Yo'q, hech kim buni qo'ya olmaydi. Biz nimani chiroyli deyishimiz kerak? Nimani go'zal deyishimiz kerak? Buni ham mantiq fanida alohida bahs qilingan. Misol uchun deylik, yosh go'dak uchun yaltiroq narsalar chiroyli ko'rinaveradi. Bog'cha balasi uchun bog'chaning atrofidagi o'zining ko'zi, o'zining doirasi, o'zining tushunchasidagi narsalarni go'zal deb boraveradi. Haqiqat shu deb boraveradi. To'g'ri narsa shu deb boraveradi. Yoshi o'tgan sari, yil sayi, kun sayi boshiga tushgan musibatlar, imtihonlar, darslar, ilmlar, ma'rifatlar, suhbatdoshlarning doirasi kengaygan sari buning tushunchasidagi go'zallik tushunchasi ham o'zgarib boradi. Ba'zi odamlar ko'z, qoshning chiroyli bo'lishligini go'zallik deydi. Ba'zi odamlar shu ko'z, qoshning go'zal bo'lishligidagi axloqni go'zallik deydi.
Bazılar başka narsani güzellik deydi, bazılar onun cho'ntagidagi pulini güzellik deydi. Demek güzellik manası ham mantıqda alohida fan ekan. Endi mavzuga qaytamiz. Borliq to'g'risida men mantiqni bir kur 5ta o'sha savolim mashhur savollardan 5tasini keltirib mavzuga muqaddima yasas uchun gapirdim bularni. Bugungi kunda biz mana ijtimoiy tarmoqlarda ham ko'pgina o'sha dahriy o'zini dahriy ekanligini e'lon qilgan ko'pgina yigitlar, qizlar bilan suhbatlashib keldik. Bir 4 yil, 5 yil bo'ldi shekilli suhbatimiz davomi. Mana bugungi kunda o'sha suhbatlarning umumiy xulosasi sifatida savol-javob tarzida ba'zi savol-javoblarga islomiy nuqtai nazaridan, islomiy mantiqiy nuqtai nazardan javob berishlikka harakat qilamiz. Dahriylarni eng birinchi berilgan savolga hali hanuzgacha javob bera olmasliklarini ko'rganmiz. Hali hanuzgacha javob yo'q dahriylarda. Nima uchun? Chunki javob bera olganda edi ular u savolga dahriy bo'lmasdilar. U savol nima desa, ilk boshlanish qayerda bo'lgan? İlk boshlanish bormi? Bu savollarni turli xil shaklda berish mumkin, lekin umumiy savol borliq to'g'risida. Mal haqiqatu degan o'sha mantiqning ilk savoli shu. Borliqning boshlanishi bormi? Inson haqiqati nima? Biz qayerdan keldik? Qayerga qarab ketyapmiz? Mana bu savolga birorta dahriyning shu kunga qadar javob bera olganligining guvohi bo'lganimiz yo'q. Javob berishadi, u javob emas. Masalan deylik, dahriylikni hozirgi kunda ikkiga ajratish mumkin. O'zi klassik dahriylik bor edi. Biz yashab oldinroq bir 50 yil oldingi tuzumda dahriylikning klassik varianti bor edi. U klassik variant qanaqa? Dahriylar aytardiki, dunyo abadiy, dunyo tugamaydi, boshi ham yo'q, oxiri ham yo'q deyishardi. Buni mas'alatul qidam deydi. Arablarda bu bahs Kindiydan boshlab, G'azoliydan boshlab bahs qilingan va ular o'zlaridan oldingi Arastu, Sokrat kabi, Gogol kabi faylasuflarning qidam masalasidagi tushunchalarini botil ekanligini isbotlab berishgan. Musulmonlar isbotlagan buni 700 yil, 800 yil, hatto 1000 yil oldin shu masalalar ko'tarilgan. Masalan deylik, Arastuning fikri bo'yicha avval yo'q, dunyo abadiy degan. Farobi shu Arastuning tushunchalarining botil ekanligini isbotlab berganligi uchun Farobiy bo'lgan. Ustozi Soniy, muallimi Soniy laqabini olgan falsafada. Klassik ateizm, mana bugungi kunda biz bilan oramizda aylanib yurgan o'sha Sherzod Turdiyevga o'xshagan, yana ba'zi shunga o'xshagan Avaz Tahirovga o'xshaganlarning tushunchalaridagi zadalangan aqllaridagi kasal nuqtalardan biri o'zlarining qaysi dahriylar toifasidan ekanligini ham bilmaydi bular. Isbotlab bera olmaydi. Yo'q deb turaveradi. Yo'q. Xudoni ko'rsat, keyin ishonaman deydi. Ha, Xudoni senga ko'rsatsak, unda hamma ishonib ketadi. Imtihon yo'qolib qoladi. Ba'zi odamlarning ixtiyorlari imtihonsiz qolib ketadi agar Avaz Tohirov yoki Sherzod Turdiyevning falsafasi bilan hayot davom etadigan bo'lsa. Yo'q, unday emas. Borliqning boshlanishi bormi degan savolga klassik ateizm, ya'ni o'sha 50 yil oldingi dahriylik tuzumi boshlanish yo'q deb javob bergan. Abadiylik bu degan. Va shunga odamlarni xohlasang ishon, agar ishonmasang qamalasan, surgun qilinasan va sen xurofotchisan, dindorsan degan tazyiq qilingan. Ya'ni aqidaga, ishonchga, tushunchaga bosim o'tkazilgan. Vaqt o'tdi. SSR degan dahriylarni himoyakashi bo'lgan siyosiy tuzum ag'anadi, ya'ni aksar katta joyda ag'anadi va bu tuzum ilmiy asoslarga quloq solishlikka majbur bo'ldi va bugungi kundagi fizika o'rtaga qo'ygan asoslardan biri bo'lgan Big Bang teoriyasi bor. Buni katta portlash deyapti hozirgi kunda. Big Bang teoriyasi, nazariyasi bor. Hali bu asosi 100% asoslangan narsa demasa-da, lekin fizik asoslarda shug'ullangan soha egalarining
ta'kidlashicha Big Bang teoriyasini da'vo qilamiz. Buni inkori uchun aniq argument kelsa, keyin tan olamiz. Bugungi kunga hali inkori kelgani yo'q deyshyapti. Bu da'voni yuqoriga olib chiqqan kunlaridan bugunga qadar. Va klassik ateizm Big Bang teoriyasidan keyin falsafa ma'nosida cho'kdi. Dunyoning boshi bor degan gap kelib chiqib qoldi. Yana o'sha dahriylarning o'zlarini ichidagi fiziklardan kelib chiqib qoldi. Dunyoning boshi bor degani Big Bang degani. Big Bang katta portlash, butun koinot borliq avvalda bitta bo'lgan. Bitta bo'lgan, keyin qandaydir energiya bilan, qandaydir massa bilan bu qattiq kuchli portlash oqibatida ajrab yorilib kengayib ketgan. Bu kengayish hani hanuz davom etmoqda deyapti ular. Buni qanday belgilashdi? Qanday topishdi bu teoriyani? Sodda qilib aytganda, o'sha koinotga yo'naltirilgan katta-katta teleskoplar bor, ya'ni koinotni ko'rib turadigan teleskoplar bor. Bu ko'rish a'zolari, ya'ni bu ko'rish asboblari orqali butun boshli koinotning kengayib borayotganligini isbotlashdi. Bu kengayib borishligi quyoshni, oyni, yulduzlarni, samon yo'lidagi yulduzlar bo'lsin, barcha yulduzlarni o'zidan o'zaro qochib ketayotganligini isbotlashdi. Bu arifmetik hisoblarda ko'ringan narsalar va bunga shu qochishlikning tezligini hisoblab, buni orqaga aylantirib ko'rishdi hisob-kitob bilan. Orqaga aylantirib ko'rishgan paytida butun borliq, butun koinotdagi hamma masofalarni taxminiy bor hisobi. Bular 13.8 milliard yil avval bitta bo'lganligini isbotlashdi. Ya'ni bu teoriya sifatida isbotlashdi. Shunaqa bo'lgan bo'lish kerak. O'rtada agar arifmetikadan tashqari boshqa ish bo'lmagan bo'lsa, butun dunyo bitta bo'lgan. Chunki kengayishning tezligi ma'lum bo'lsa, uni orqaga qaytarishlik arifmetikaning ishi, falsafaning ishi emas bu. Arifmetik asosida bularni birlashtirib ko'rishganda 13.8 milliard yil avval butun olam, butun borliq bitta ekanligini da'vo qilyapti bugungi fizika. Bu fizikaning da'vosi bilan klassik ateizm cho'kdi. Dunyoni boshi bor ekan. Endi 1000 yil oldin Imom G'azoliy, Abu Hamid al-G'azoliy o'zlarini falsafa Tahafutul Falasifa degan asarlarda aytganlarki, qidam masalasi bilan bu borliq masalasini bahsini qiladigan bo'lsak, mantiqiy asosda boshlanish borligiga boramiz degan u kishi. 1000 yil oldin aytgan buni. Orada 70 yillik tuzumda dahriy bo'lib olib, islomni, dinni, borliqni yo'qqa chiqarishlikni oqibatida bular 1000 yil oldin aytib qo'ygan Imom G'azoliyning gaplariga raddiya berolgani yo'q. Imom G'azoliyning gaplarini Big Bang teoriyasini kashf qildim degan odamlar isbotlayapti. Imom G'azoliyning ajoyib gaplari bor. O'sha aytganlarki, bugun qaysi kun deganlar. Masalan, falon kun. Misol uchun, hozir 2017-yil. Xo'p, 2017-yilga kelishimiz uchun 2017-yilning boshi 1-yili bo'lish kerakmi? Agar 1-yil bo'lmasa, 2017 bo'lmaydi. Falsafa bu. Falsafiy qarash bu. Bu endi metafizikani javoblari bu. 2017-ga kelishimiz uchun, bugungi kelishimiz uchun kecha bo'lish kerak degan. Yana falsafada ajoyib bir hali yechilmagan javob bor. U javoblardan, savollardan biri hozirgi zamon bormi degan savol. Hozirgi zamon bormi? Desa, ha desangiz adashasiz. Darrov shoshilmang ha deyishga. Qani hozirgi zamon? Ha degan zahotingiz u moziga o'tib qoladi. Biz kelajakka qarab ketayotgan va moziga asarlar qoldirayotgan mavjudotlarmiz. Ketyapmiz, ketyapmiz. O'rtada hozirgi zamon yo'q aslida. Agar hozirgi zamon bo'lib va bu zamonni biz ushlay olganimizda edi, dunyoni boshi bo'lmas edi. Abadiylik shu hozirgi zamonda. Abadiylik, doimiy abadiy yashashlik hozirgi zamonni topganingizda bo'ladi. Hozirgi zamon topolmaysizmi? Demak, borliqning boshi bor. Mana bu metafizik asoslar. Endi klassik ateizm cho'kdi.
ular abadiy edi, dunyo borliq abadiy, boshi ham yo'q, oxiri ham yo'q deyishgan edi. Big Bang teoriyasi bo'yicha bularning gapi cho'kdi. Bugungi kunda dahriylar ichida eng hammalari ko'p suyanadigan odamlardan biri Dawkins degan odam bor. Bu odam shu o'zining kitoblarining birida o'sha klassik ateizmni cho'kkanligini o'zi e'tirof qilgan. Big Bang teoriyasiga raddiyasi yo'q. Boshlanish borligi to'g'risidagi fikrlar, tushunchalarni tan olmasligini iloji yo'q bo'lgandan keyin aytdiki, to'g'ri boshlanish bor dedi. O'zi dahriy o'zi. Klassik ateizmni odamlaridan. Lekin fikrini o'zgartiryapti. Borliq to'g'ri, boshlanishi bor, lekin boshlanishni deyapti. Boshqa sayyoralardagi yoki boshqa olamlardagi texnologiyasi kuchaygan mavjudotlar kelib bizda joriy qilib ketgan deyapti. Ya'ni xudo bor deya olmayapti xolos. Musulmonlar buni 1400 yil yoki minglar yil oldin Alloh yaratdi, borliqni yaratuvchi zot Alloh bo'lishligi shart degan tushuncha bilan aytib kelishgan. Demak, ming aylanib, ming o'rgilib, baribir musulmonlarni gaplarini tasdiqlashlik bilan tugashyapti. Dawkinsning oxirgi gaplaridan bittasi shu. U aytayaptiki, borliqni qandaydir boshqa sayyoralar, boshqa planetani odamlari kelib joriy qilib ketgan deyishyapti. Xo'p. Demak, shu ma'noda biz madaniyroq suhbat qilishlikni bir iroda qildik, xohlagan edik. Hozir narigi sahifamizga savol tashlashibgan ekan do'stlarimiz. Shu narigi sahifaga emas, mana shu jonli suhbatga savol tashlasanglar, Alloh nasib qilsa inshaalloh savol javoblarini ham boshlaymiz. Xo'p. Dahriylarni savollardan biri. Xo'p, butun dunyoni Alloh yaratgan bo'lsa, Allohni kim yaratgan? Degan savolni berishadi. Bu savol bilan o'zlarini o'zlari xursand qilishadi. Qoyil savol berdiga, boplab qo'ydiga, qotirib qo'ydiga deyishadi. Aslida bu savol bilan ular o'zlari qotib qolganlarini bilishmaydi. Bu savol mantiqsizlik asosida berilgan savol. Mantiqni yuqorida aytgan 5 ta mavzusini, obyektini aytdik. Endi mantiq o'zi nima? Falsafa o'zi nima? Fayla sufi deydi, bu yunoncha so'z. Fayla deb yunonlar muhabbatda aytadi. Men seni sevaman deganda o'sha fayla so'zini ishlatadi yunon tilida. Sufi deb hikmatni aytadi, ma'rifatni. Fayla sufi degani ma'rifatni, hikmatni sevish, hikmatga muhabbat qo'yish degani. Ya'ni bir narsaning haqiqatini izlab, shuni sevib izlab orqasidan topishga urinishlikni demak falsafa deyilar ekan. O'zi lug'at istilohida shu. Yunonlardan kelgan birinchi bu kalimani o'sha yunon faylasuflari o'rtaga qo'ygan, tahdid haddalagan. Endi undan tashqari falsafani o'zini asoslari bor. Falsafada ikkita ziddiyat jamlanmaydi degan qoida bor. Bu metin qoidalaridan. Ikkita ziddiyatni jamlashga urinib savol bergan odam mantiqiy xatoga tushayotgan bo'ladi. Ikkinchisi ayniyat qoidasi bo'lish kerak. Ayniyat, mantiqda ayniyat bo'lish kerak. Ayniyat nima degani desa, siz yuqorida aytayotgan gapingizni xulosa paytida ham tasdiqlab turishingiz kerak. Yuqorida bu jism o'zi oq deb gapirib kelib, ta'riflab kelib xulosaga kelganda, shuning uchun ham bu jismni biz qora deymiz desangiz, mantiqsizlikka tushgan bo'lasiz. Ayniyat qoidasini buzgan bo'lasiz. Uchinchi mantiqni metin qoidalaridan biri istisno deydi. Istisno qoidalaridan biri istisno deydi. Bu qanday desa, misol uchun deylik, bir inson yo o'g'il bola bo'ladi yoki qiz bola bo'ladi. Umumiy ma'noda men jins ma'nosida aytayapman. Yoki shunda bu kishi o'g'il bolami yoki qiz bolami yoki erkak kishimi yoki ayol kishimi degan savol berganingizda mantiq qoidasi bo'yicha istisnoni talab qilyapgan bo'lasiz. Uchinchi variant yo'q degani. Shunaqangi savollar bor. Odamlar istisno qoidasi bilan
qarshisidagi turgan odamni aldashadi. Misol uchun deylik, mana bu nasroniy toifalar bilan musulmonlar o'rtasida bo'lgan suhbatlarda o'sha istisno qoidasi bilan odamlarni aldashga uringan missionerlarni bir qanchasiga savollarni berganman shaxsan o'zim ham mantiq asosida. Misol uchun ular aytadiki, Isoni otasi yo'qmi? Otasiz tug'ildimi? Otasiz tug'ilgandan keyin boshqa insoniyatning birortasida otasiz tug'ilish bo'lmaganmi? Yo'q, bo'lmagan. Demak, Iso yo Allohning o'g'li bo'ladi, otasi Alloh bo'ladi. Yoki shunga o'xshagan boshqa bitta otasiz tug'ilgan odamni topib berishinglar kerak. Mana istisno qoidasi bo'yicha shu ikkita savoldan boshqa javobni biz qabul qilmaymiz deydi. Mantiq asosida bu joydagi savol istisno mantiqiga tushmaydi. Chunki uchinchi javob ham bor. Faqat Iso Allohning o'g'li bo'libgina javob olishlikka majbur emas bu joyda. Chunki uchinchi gap ham bor. Chunki uchinchi gap Odam alayhissalomni Alloh taolo otasiz, onasiz yaratdi. Isoni otasiz yaratishlikka qodir zot degan javob bor. Bu javob bilan missionerlarni istisno qoidasi bo'yicha mantiqda xato ketayotganligini isbotlaydi. Mana shu mantiqiy asoslarning 3 tasini keltirdim. Ba'zilar buni 5 taga chiqargan, ba'zilar 8 taga chiqargan. Imom G'azoliy rahimahulloh Tahofatul falasifada mantiqning asoslarini 8 ga chiqargan. Ulardan 3 tasini asos degan, mana aytayotgan 3 tani, qolgan 5 tasini botil degan. Bu mavzuga kirishmaymiz. Xo'p, endi shu mantiq asosida ikki ziddiyat jamlanmaydi degan mantiqning qoidasiga ko'ra haligi dahriylarni, Sherzod Turdiyev, Avaz Tahirovga o'xshagan dahriylarning savollarini mantiqan xato ekanligini ko'rsatib beramiz. Alloh taolo yaratgan, barcha narsani Alloh yaratgan va Allohni kim yaratgan degan savol ikkita ziddiyatni jamlash uchun urinish xolos. Mantiqsizlik, mantiqiy ziddiyatga tushish bu. Xo'p, ikki ziddiyat jamlanmaydi degan qoidaning ta'rifi nima? Qanday tushunamiz desa, bir inson ham gapirib turib jim tura olmaydi. Gapirayotgan odam jim turishlikni uchun gapirmasligi kerak. Bir odam ham gapirib ham jim turibdi desangiz, mantiqiy ziddiyatga tushgan bo'lasiz. Ikki ziddiyat jamlanmaydi mantiqda. Bu qoida sodda biz zihinga keltirishni aytayapmiz. Endi Alloh degan kalimaga loyiq bo'lgan zot butun olamlarni yaratganligini tan olsangiz, uni yaratilganligini tan olishligingiz ziddiyat hisoblanadi. Chunki yaratilgan yaralgan bo'la olmaydi, yarata olmaydi. Falsafada umumiy qoidalar bo'yicha kelishilgan asoslar bor. Ya'ni tasalsul degan ishni botil ekanligini mantiqiylar asosida isbotlangan. Ya'ni tasalsul tovuq oldin paydo bo'lganmi, tuxummi degan savol bor. Shu tasalsul shu. Tovuq desangiz, tovuq qatdan chiqqan deydi, tuxumdan deysiz. Tuxum qatdan paydo bo'lgan, tovuq tuxumlagan. Tovuq qatdan chiqqan, tuxumdan chiqqan, tuxum qatdan paydo bo'lgan, tovuq tuxumlagan. Bu tasalsulning oxiri yo'q. Mana shu oxiri yo'q narsaning savoli botil hisoblanadi. Chunki buni to'xtash joyi borligini mantiq isbotlab turibdi. Mantiq boshlanish borligini isbotlayapti. Fizika ham buni hozir teoriya sifatida aytayapti, Big Bang deb, lekin mantiq aytayaptiki, boshlanish bo'lishi shart deyapti. Boshlovchi boshlanishlikka muhtoj bo'lmaydi, chunki muhtoj bo'lsa u tasalsulga tushadi. Mana men birorta hadisdan, birorta oyatdan gap keltirmayapman. Bu xitoblarimiz dahriy do'stlarimizga, dahriy oshnolarimizga, sahifadoshlarimizga qaratilyapti. Savol berayotgan paytda chiroyli ko'ringani bilan bu yoqda sal ozgina mantiq o'qigan odam nazdida o'ta ahmoqona savol berayotgan bo'lib qolyapsiz. Sizni ko'rgan odam bog'cha bolasiga o'xshatyapti. Qanaqa qilib Alloh subhanahu va taoloni tan olib Alloh yaratgan bo'lsa degan savolni mantiqiy asosda qo'yyapsizda, uni kim yaratdi degan savolni yana qaytadan beryapsiz. Uni kim yaratdi degan savolingiz mantiqsizlikka asos bo'ladi. Mantiqiy ziddiyatga tushayotgan bo'lasiz. Xuddi men buni nonvoy misolida keltirganman. Bu xuddi shunga o'xshaydi. Men masalul a'lo Alloh subhanahu va taoloning boshqa bandalarga o'xshatishlik to'g'ri emas, zehnlarga to'g'ri kelishlik uchun mantiqiy asosda ba'zi misollarni keltirganmiz. Misol uchun deylik,
Nonni kim yopgan degan savol bor. Unga nima deb javob berasiz? Nonvoy yopgan deysiz. Endi haligi ateist yana savol beryapti. Unday bo'lsa, nonvoyni kim yopgan deyapti. Tushungandirsiz mantiqsizlikni. Mana tahrilardagi ishkol shu, aqllaridagi, zihnlaridagi dogma holati qotib qolishlik shu. Dunyo qarashning torligi shu. Non yopilishlik sifatiga ega bo'lgan narsa. Nonvoy yopilishlik sifatiga aloqasi yo'q buni. Nonvoyga nisbatan nonvoyni o'ziga yarasha savol beriladi. Nonvoyni kim tuqqan desangiz bo'ladi. Uni onasi tuqqan bo'ladi. Onasini kim tuqqan bo'lsa, uni onasi tuqqan bo'ladi. Bu tasalsulning oxiri borganda tovuq oldin paydo bo'lganmi, tuxum oldin paydo bo'lganmi degan savolning eng oxirgi nuqtasida uni kimdir yaratgan bo'lib chiqadi. Eng mantiqiy asos shu. Farobiy o'zini o'sha fozil odamlar shahri kitobida shu bahsni eng ilk bahsda keltirgan. U vajibul vujud deb keltirgan. Vajibul vujud mumkinul vujudga taqsimlagan dunyoni, borliqni. Borliqda shunday bir borliqqa butun borliq muhtojki, uning bo'lishligi vojib degan. Uning bo'lishligi boshqa borliqlarga ahamiyatsiz. Hech bitta narsaga bog'liq emas. U bor bo'lishligi vojib degan. Agar u bo'lmasa, borliq bo'lmaydi degan. Mantiqiy asoslarda keltirgan. Buni otini vojibul vujud degan. Borlig'i vojib. Bu Alloh subhanahu va taolo. Unga nisbatan savol berilayotganda fizikani savoli berilmaydi. Bunga mantiqiy asosdagina iymon keltirishlikka majbur insoniyatni mantiqi hubbul hikmasi, ya'ni hikmatni yaxshi ko'rishligi Allohni bor ekanligiga olib boradi, boshqa yo'l yo'q. Dunyodagi barcha faylasuflarni yig'ishtirib olib kelsangiz, borliqning boshlanishida Alloh borligiga olib bormasdan iloji yo'q. Mantiq bunga olib boradi. Agar mantiqni qoidasini o'zgartirib buzsangiz, unda anu Avaz Tohiribga o'xshagan, Sherzod Turdiyevga o'xshagan aqli doirasi juda tor odamlar vujudga keladi. Ularning savollariga javob berishlik o'zi mantiqsizlik. Men umumiy xulosada ertaga bundan keyin shunaqangi toifalar bilan ro'baro bo'lib qolsangiz, berayotgan savolidan ajablanmang. Ya'ni xavotir qilmang. Savollarida xato bor. Butun dunyoni Alloh yaratgan bo'lsa, Allohni kim yaratgan degan savol o'ta aqlsizlik savoli. Xuddi haligi nonni novvoy yopgan bo'lsa, novvoyni kim yopgan degan savoldek gap. Vojibul vujud deydi buni Farobiy. Ikkinchi bir borliqni mumkinul vujud deydi. Dahriy ateizmda, klassik ateizmni tushunchasida o'sha mumkinul vujudni abadiylikka xoslagan edi dahriylar. Avvalgi dahriylar, bugungi quladi u dahriylar tushunchasi. Farobiy aytadilarki, yo'q, abadiylik vojibul vujudga tegishli deydi. Undan boshqasida abadiylik yo'q. Ya'ni kimga zamon ta'sir qilayotgan bo'lsa, unda abadiylik bo'lmaydi deydi. Farobiyning kuchli gaplaridan biri. Alloh taologa vojibul vujudga zamonning ta'siri yo'q, chunki zamonni o'zi yaratgan. Zamon, makon, joyga qarab o'zgaradi. Mana bizda bugungi kunda 30 kun bir oy bo'lsa, oyga chiqsangiz boshqa 10 kun bir oy bo'ladi, misol uchun. 15 kun bir oy bo'ladi yoki 70 kun bir oy bo'ladi yoki 60 kun. Vaqt o'zgaradi. Hatto massa o'zgaradi, joy o'zgarishi bilan. Bizda 100 kilo odam oyga chiqsa 10 kilo bo'lib qoladi. Tezlik o'zgaradi. O'zi 3 ta narsani, mana Einsteinning gapi bor. Nisbiylik nazariyasida 3 ta narsani asos qilib oladi. Massani, tezlikni va zamonni. Massa, tezlik, zamon. Bu 3 ta narsaning nisbiy ekanligini asos sifatida gapirgan Einstein. Einstein onasidan tug'ilib bu asoslarni gapirmagan. Bu asoslarni 1000 yil oldin, 700 yil, 800 yil oldin Imom Roziy gapirganlar. Musulmon ulamolar vaqtni nisbiy ekanligini, agar bu nisbiylik boshqa zamonga, boshqa davrga o'tsak, umuman boshqacha shakl kasb qilishligini aytgan. Demak, Imom katta musulmon faylasuflardan Farobiy aytadilarki, zamon ta'sir qiladigan borliqning barchasi mumkinul vujud deydi. Mumkinul vujudning ma'nosi
borligi mumkin vojib emas, borligi mumkin, yo'q bo'lsa ham borliq davom etaveradi. Masalan, men mumkinni vujudga kiraman, hozir borman, ertaga dunyodan ketsam dunyo davom etaveradi, dunyoga mening aloqam yo'q, mening borligimni ham yo'qligimni ham aloqasi yo'q. Qandaydir o'rnim bor, lekin men dunyodan ketadigan bo'lsam mumkinni vujudmanman, meni o'rnimga boshqa bir toifa, boshqa bir inson kelib hayot davom etaveradi, bir kun kelib tugaydi bu. Lekin vojibul vujud sifatida e'tirof qilishimiz vojib bo'lgan narsa Alloh subhanahu va taolodir deydi. Agar Alloh yo'q deydigan bo'lsak, borliqni inkor qilishimiz kerak deydi. Bu savolga javob bera olmaganliklari uchun ham dahriy bo'lib yuribdi dahriy do'stlarimiz. Demak, haligi savol mantiqan xato savol. Yana Avaz Tohirov eksklyuziv savollarimdan bir savol berdi. Savol nima emish? Alloh o'zi ko'tara olmaydigan toshni yaratadimi deb savol beribdi. Alloh degan gapingizga xos sifatida Allohni tan ololganingizda edi, u ko'tara olmaydigan toshni yarata oladimi degan savolni bermasdingiz. Bu savolingiz Avaz Tohirov xuddi siz o'zimni onamni men tuqqanman degan savol gapingiz bilan bir xil ma'nosi. Avaz Tohirov onasini o'zi tuqqan desa hech kim siz gapingizga ishonmaydi, kuladi ustingizdan. Qanaqasiga? O'zi onasidan tug'ilgan bola qanday qilib onasini tug'ishi mumkin? Mantiqiy xato savolni qo'yib, qalay zo'r savol berdimmi deyishlik bu aql borasida noqisligini ko'rsatadi. Demak, asosan shu narsalarni biz bilishimiz kerak bo'ladi. Savol javoblar bo'lsa, mana dahriy do'stlarimizdan kutib qolamiz. Ravshanxon degan bitta dahriy birodarimiz borlar. Birodarimiz qo'shtirma ichida dunyoviy birodarlarimiz bular. Dunyoda salomalik qilib choy poy ichishimiz mumkin ba'zi joylarda. Bu Ravshanxonni ham fikrlash doiralari o'ta meni mana qarashim bo'yicha, ya'ni mantiqdagi haqiqat nima degan savolga ko'ra meni dunyo qarashim bo'yicha juda tor. Bu kishining bir suhbatlari bor, juda kulgili vaziyatga qolib ketganlar. Tushunchalari shu, insonni eng nozik narsalardagi tushunchalari katta fikrlarga ta'sir qiladi. Ravshanxon aytganlarki, mana sizlar Kustoni musulmon bo'ldi deysizlar, mana qabrida xochni rasmi turibdi-yu, Kuston musulmon bo'lmagan deyaptilar. Savolni ahvolini qaraylar. Ravshanxonni fikrlash doirasiga ko'ra, Kusto o'zining qabri ustiga xochni o'zi tikib qo'ygandik, savol beryaptilar. Mana shunaqangi doiraga tushib qolgan bular. Kusto musulmon bo'lmagan, mana qabrida xoch rasmi turib tikuv deyapti. Savollar ahvolini qarang. Men savol javob berganman o'shunda. Savoliga savol sifatida. Ravshanbek, Kusto o'sha xochni o'zi qabrdan chiqib qo'yib qo'ydimi? Buni shokizmga ham qo'yganmiz. Ravshanbekni, Ravshanxonni savol javoblaridagi mantiqsizlik shu o'zi dahriylardagi asosiy kasallik, asosiy g'oyaviy qoloqlik shundan iborat. Fikrlash doiralari o'ta tor. Men bir gap qo'ygan edim. Dahriyni fikrlash doirasi tugagan yerdan mu'minning fikrlash doirasi boshlanadi. Bu mantiqiy gap bo'lsa-da, buni asosi bor. Dahriy dunyoni shu dunyo deydi. Fikrlash doirasi dunyoni o'zida to'xtaydi. O'ldik, tugadik, tugaydi. O'lgandan keyin hech narsa fikri yo'q bularda. O'lgandan keyingi fikrlash doirasi yo'q dahriylarda. Mu'minchi, bularning fikrlash doirasi tugagan joydan iymon boshlanadi. Qabrda hisob bor deydi. Qiyomatda hisob bor deydi. Har bir qilayotgan ishim uchun men qiyomat kunida savol-javob qilinaman deb dunyoda fikrlaydi. Bu gapni asosi shu. Dahriylarning fikrlash doirasi tugagan joydan mu'minning fikrlash doirasi boshlanadi. Mu'min o'shandan keyingi hisob-kitoblarni o'ylaydi. Keyin yana bitta fikr bor. Ratsional qarash degan fikr bor. Ya'ni ratsional qarash degani mantiqiy qarash bu ham. Asosiy real narsaga qarashlikka aytiladi. Misol uchun deylik, ikkita odam
Misol keltiradi bunga ulamolar. Bir o'rmonlik yo'lda ketyapti, o'rmonning ichida ketib turibdi. Katta bitta xumda bir tuyani bog'liq holda ko'rdi, katta bitta xumda tilla turibdi. O'sha tillani topib olgan dahri bo'lsa. O'lgandan keyin hech narsa yo'q, hisob-kitob yo'q. O'lamiz, ketamiz dunyodan. Bir marta keldik, bir marta yashab olishimiz kerak degan tushunchadagi odam. O'sha u tilloni egasini qidirishligi naqadar ratsional hisoblanadi? Savol dahriylarga. Naqadar asoslik, naqadar haqiqat hisoblanadi? Shuni mantiqiy asosda javob berishsin deb bir qancha berganman bu savolni, javob yo'q. Ular axloqqa, moral tushunchalarga ketadi bu savolni bersangiz. Yo'q, dahriylarni o'sha birovning haqqi sifatida o'zlashtirib olgan narsasini egasiga qaytarib berish uchun ratsional asosi yo'q, mantiqiy suyangan narsasi yo'q. Chunki oxirat yo'q uni nazdida. Hisob-kitob yo'q, javob yo'q. Bo'ldi, shu dunyoni o'zida topdimi, o'rmon hayotida yashab yuraveradigan tushuncha kelib chiqadi. U tushuncha butun insoniyatga zarar keltiradi. Ba'zi insofli, axloqi yaxshi buzilmagan dahriylar ham bor. Faqat dahriyligi ilmsizligi bilan tor doira bilan dahriy bo'lgan. Lekin axloqi hali buzilmaganlari aytadiki, "Yo'q, buni axloq sifatida men egasiga qaytib beraman" deydi. To'g'ri, axloq sifatida qaytarib berasiz, lekin nima asos qaytarib berishingizga? Sizni turtki buni qaytarib berishingizga majburlaydigan asos yo'q. Chunki tushunchangiz, g'oyangiz, fikrlaringiz sizni uni qaytarib berishingizga turtki bo'lmaydi, chunki dahriysiz siz. Lekin bir mo'min odam topib oldi. U odam o'sha narsani egasiga qaytarib berishligi uchun unda ratsional asos bor qalbida. U aytadiki, "Men musulmonman, buni topib olganligimni Alloh taolo ko'rib turibdi. Buni egasiga qaytarib borib bermasam, men qiyomat kunida uni egasiga javobgar bo'laman" degan xavotir, ratsional turtki bor. Mantiq bor. O'sha mantiq asosida mu'min insonning jamiyat uchun foydali ekanligi kelib chiqadi. Bu mantiqiy ilmiy asoslar bular. Neytral ravishda tashqariga chiqib tomosha qilib ko'ring, shu ikkita savolga javob berib ko'ring. Kim insoniyat uchun, borliq uchun foydali? Dahriymi yoki iymonli odammi? Bitta mana yo'qolgan narsa bo'yicha insoniyatga egasiga haqni qaytarib berish ma'nosida dahriyda ratsional asos yo'q. Qaytarib bermasa ham hech kim unga ta'na qila olmaydi, chunki dahriyda u deydi, qo'yavur deydi. Xudoga ishonmagandan keyin nima qilasan deydi. Lekin mu'min bo'lsa, unga aytadiki, "Sen Allohga ishongansan" deydi. Xudodan qo'rqishing kerak edi, birovni haqqingni bergin degan turtki bo'ladi uning ichida. Mana bu ham bitta tezislardan, bu ham bitta nazariyalardan bittasi. Endi iymonliman deb turib odamlarning kallasini olayotgan ishitga o'xshagan, musulmonman deb turib birovlarning haqqini yeb ketayotgan odamlarni bu mavzuga biz tiqishtirmaymiz. Biz mutlaq ma'nosida yuqoridan qarab gapiryapmiz. Kim xato qilayotgan bo'lsa, shaxsiy xatosi uni. Diniy diyonatga aloqasi yo'q. Xo'p. Savol-javoblarga o'tganimizdan ma'qul, gapiraverganim bilan mavzu ko'p. Men 2-3 savollarga oldin o'tgan savollarga javob berdim. Mana bu yerda Jasur Ahmedov degan ukamizmi, akamizmi savol beryaptilar. 2-3 kun oldin mavzuni belgilab vaqtni aytish kerak edi. Shunga qarab reja qilardik. Hozir vaqt yo'q. Fashistlarning kutilmagan hujumidan bo'lyapti hozir. Yashang, yaxshi. Men ham tayyorgarlik qilganim yo'q. Bizga o'sha kommunist yaramaslarni bitta o'rgatgan narsasi bor, o'shanga ko'proq amal qilaman. Ular "Bud gotov" deb bizga har kuni maktabda aytardi, biz baqirardik "Fisikda gotov" deb. Sizga ham tavsiya qilaman, doim tayyor yuring bunaqangi bahslarga, qo'lingizdan kelsa, qo'lingizdan kelmasa chetroqda turing. Biz doim tayyor bo'lishlikka buyurilganmiz o'zi shariatimizda ham. Doim tayyor turishimiz kerak. Xo'p, Avaz Taxirovni bloklagan edim haqoratli gaplarni gapirganlari uchun. Endi ochib qo'ydim. Bu kishida ham o'sha savollarimga bergan javoblarni eshitdilar uchun.
Bitta yozyaptilar, nima deyaptilar? Avvalo Abror domla savolga aniq va mantiqli javob berishni o'rganishi lozim. O'shani o'rganib javob beryapmiz. Mantiqiy asosdan agar chekingan bo'lsak, isbotlang. O'tgan safargi bahsda vojibul vujud tezisini pesh qilib, olib qochishdan natija nariga o'tmadilar. Ateistlar aynan Xudo mavjudiyati haqidagi tezislarning mantiqiy izohi bo'lmagani sababli ateistlardir. Mana shu gap noto'g'ri gap. Avaz Tahirovga aytamiz, vojibul vujud tezisi bu Farobiyning tezisi va bunga inkor yo'q hali. Mantiqda, falsafada avvalo inkor tezisini o'rtaga qo'yiladi. Mana masalan, vojibul vujud sifatida Farobiy fikr aytayotgan bo'lsa, ateistlar aytadiki, yo vojibul vujud bo'lishi mumkin emas deydi va uni isbotlashi kerak. Bo'lishi mumkin emasni hamma ham gapiraveradi. Mana Avaz Tahirov ham gapiraveradi. Yosh bola bo'lib turib gapiraveradi hamma. Lekin isbotlash kerak buni. Vojibul vujud bo'lmasa borliq bo'lmaydi. Avaz Tahirovning tushunchasi doirasi torroq, shuning uchun tushunmayapti. O'zi tushunadigan tilda berayotgan savolini mantiqiy asosda yo'q deyishlik bilan chiqib keta olmasligini ko'rsatamiz. Misol uchun deylik, Avaz Tahirovning 80-chi dadasi. Dadasining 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 dadasi 80-chi dadasining borligi qanday isbotlanadi? Avaz Tahirovga savol. Siz 80-chi dadangiz borligini qanday isbotlaysiz? Fizika bilan isbotlamaysiz, ximiya bilan isbotlolmaysiz. Bu yerda faqat mantiqiy asosda isbotlaysiz. Qanaqa isbotlaysiz? Sizni borligingiz, dadangizni borligini isboti mantiqan. Dadangizni borligi mantiqan 80-chi dadangizni borligiga isbot hisoblanadi. Bu mantiq bu. Xuddi shuning singari dunyodagi borliqning boshlanishi borligi mantiqiy asos hisoblanadi. Boshlanish borligi u vojib deyapti Farobiy. U bo'lmasa bo'lmaydi. Borliq yo'q degandek bo'lib qolamiz deyapti. Borliqni bor deymizmi? Demak, u borliqni yaratuvchisi bor deyishimiz kerak deydi. Endi yaratuvchiga beradigan sifat alohida mavzu. Unga haligi savolingiz bor sizni. O'zi yaratgan bo'lsa, uni kim yaratadi degan savolingiz, uni aytdim men yuqorida, o'ta mantiqsiz savol. Mantiqdagi ikkita ziddiyatni jamlanmaydi degan mantiqni buzyapsiz. Ziddiyatlarni jamlab menga savol beryapsiz. Xato savol u. Alloh degan kalimaga, iloh sifatiga loyiq zot bo'lishi uchun uni alohida sifatlari bor. O'sha sifatlarni o'rganganingizdan keyingi borliqqa to'g'ri fikr bilan qaray olasiz. Ungacha qaray olmaysiz. Mantiqsizlik degan gapingiz bilan bir inson mantiqsiz bo'lib qolmaydi. Men mantiq gapiryapman mana. Xohlasangiz Kantdan gaplashamiz. Xohlasangiz Zigmund Freuddan gaplashamiz. Xohlasangiz Kindiydan, xohlasangiz Farobiydan. Men taxmin qilaman, siz bularning birortasini o'qimagansiz, iqtiboslarni ko'rib chiqqan bo'lishingiz mumkin xolos. Agar Abror domla shaffof mantiqqa asoslangan va konstruktiv bahs taklif qilmoqchi bo'lsa, birinchi navbatda o'zi mantiqli javob berishni o'rganishi shart, debdilar va bunga Sherzod Turdiyev like bosibdilar. Bir-birlarini qo'llab o'tiribdilar mantiqsiz gaplarini. Bog'cha bolani gaplari. Mana mantiqni gapiryapman. Menimcha qancha bo'ldi gap boshlaganimga? 48 minut bo'ldi. 48 minutdan beri mantiq haqida gapiryapman. Agar javobingiz bo'lsa, marhamat, kutib qolamiz. Xo'p. Meni Ravshanxon degan yosh bola bir ukamiz borlar. Qahvaxonalari bor ekan bu kishilarni taklif qildilar. Qahvaxonalarga kirib, bir bombar dumon qilib chiqqanman 3-4 marta avvalroq ko'rganman. Qanaqa madaniyatli odamsizlar? Qanaqa bir sizlardagi madaniyatsizlik, sizlardagi axloqsizlik, sizlardagi o'sha tor fikrlilikni ratsional asosi yo'q. To'g'ri, sizlar shunaqa dahriy bo'lishinglar kerak. Dahriy bo'lganingizdan keyin shunaqa bo'lishinglar kerak o'zi. Sizlardan shu kutiladi. Qahvaxonalarda og'zingizlarga kelgan gapni gapirayotibsizlar. Sal bir ikki tanqid eshitganingizdan keyin sal madaniyatli madaniylashdingizlar. Aslida bu madaniylik sizlarga ratsional asos bermaydi. Ba'zilar menga nasihat ham qilishyapti, bahslashmang, foyda bo'lmaydi deb. Bu bahs emas bu, ya'ni madaniy saviyadan pastga tushgan bahs emas. O'tirib suhbatlashib, gaplashib, ba'zi gaplarga og'zaki javob berishlikni xohlayapmiz.
foydasi bo'lish bo'lmasligi bizni qiziqtirishmaydi. Biz to'g'ri yo'l haqida yursak bo'ldi. To'g'ri yo'lni izlab shu yo'lda ketyapmizmi? O'sha to'g'ri yo'lni topishlikka urinyapmizmi? Bunda kimdir bundan foydalansa, bizni ko'zlagan maqsadimiz ro'yobga chiqadi. Savollar ko'rmayapman. To'xtab turinglarchi, bir ko'raylik boshqatdan. Ahmet Rahmonov degan xorazmlik bir axloqi buzuq erkakligidan ham sal orqalarda qolib ketgan bir bola bor. Ko'pchilik yaxshi taniydi buni. O'ta axloqi buzuq odam. Mana hozir meni nomimni juda xunuk nom bilan yozib yozyapti. Men buni hozir blokdan ochdim. Avvalroq bloklab qo'ygan edim. Ba'zilar buni bundan meni qo'rqadi deb o'ylar ekan. Buni dodasi Lenindan qo'rqmaganman men. Buni dodasi Lenindan qo'rqmaganmiz. Buni tog'asi Stalindan qo'rqmaganmiz. Bundan qo'rqamizmi? Kim bu? Qorni og'rib qolsa, hojatxonadan boshqa yerga yaramaydigan bir maxluq. Kim bu? Buni axloqsizligi bizni oilamizga haqoratlarni yozib, meni shaxsiy oilam to'g'risida haqoratlarni yozganligi uchun bloklaganman bu axloqsiz, razil, paskash insonni. Ilmiy bahs qiladigan o'rinlarda doim to'pishga kirgan bu bola. Mana hozir yana o'zini axloqsizligi bilan yozishni boshlayapti. Yana bir marta shunaqa axloqsizlik yozsa, yana bloklab qo'yaman buni. Men madaniy suhbat qiladigan bo'lsa chaqirdim. Bularni bitta Sherzod Mutalif degani bor. Bir kun menga har xil gaplarni yozdi. Kel, mana telefon nomerim, ko'rishib gaplashadigan bo'lsang, gaplashamiz mantiqiy asosda. Desam, Ahmad Rahmonov degan dadam bor, aytib beraman, deyapti menga. Bundan qo'rqadi deb o'ylar ekan meni. Bundan qo'rqmaymiz biz. Kim bu? Hech kim emas. Shu o'g'il bola ham emas Ahmad Rahmonov. O'g'il bola ham emas. Ya'ni bizni mana bu yigitchilikda bo'ladigan erkakmisan degan gap bor. Bu Ahmad Rahmonov erkak ham emas. Erkak bola emas. Qo'lidan kelmaydigan ish bilan orqadan itga o'xshab ovullaydi. Mana oilamga yana osilyapti. Oilamga osilib, bizni oilamiz to'g'risida haqoratlarni qilgan bir paytlar shunga bloklaganman. Hozir shuni yana qaytadan eslatyapti. Buzuq odam buni ba'zi odamlarga yozgan shaxsiy xatlarini menga yuborishgan. Bu nima uchun dahriy? Chunki bu zino qilib, harom xarish yurishlikni shariat qaytarganligi uchun dahriy bo'lganligini aytgan bo'ladilar. Harom yurishligiga shariat buni man qilib qo'yadi xuddi. Shuning uchun bu mana shunaqangi isqirt hayoti uchun dahriy bo'lgan. Qonuniy tomonda ham, O'zbekiston qonuni bo'yicha ham, boshqa holat bo'yicha ham buni qilayotgan haqoratlari aslida jinoyat. Yuzma-yuz ko'rishib gaplashaman desangiz, hech qachon kelib gaplasha olmaydi. Kimgadir ishonadi. Qaysidir akasi qattadir ishlaydi, kimgadir shunaqa deb o'shanga suyanib, bunaqa qilaveradi, bu yerda o'tirib oladi. Madaniy bahs. O'g'il bo'lamisan, madaniy bahs qil. Men arpa yormasini sahih hadisda bor deb sotganmishman. Yo'q, Ahmet seni loh qilishgan, seni aldashgan. Menda unaqa biznes yo'q. Shunaqangi aldanib yuribsan. Hayotingni ham shunaqa aldov ustiga qurgansan. Senga bitta odam shunaqa degan, ishonib shunaqa deyapsan. Oilam haqida yana gapiryapsan. Demak, seni oilangda qandaydir muammo bor. O'shandan kelib chiqib gapiryapsan. Xo'p. Ahmet Rahmonov pishdi, o'zi pishgan bola edi. Bu odamga gap kerak yo'q. Mabodo ko'rishib gaplashmoqchi bo'lsa, men tayyorman har doim. Agar o'g'il bo'laman desa, kelib ko'rishib gaplashsin. Menimcha gaplasha olmaydi. Qo'rqoq bolalar shunaqa sakrayveradi. Xo'p. Endi madaniy savollarga o'tamiz. Arsen Bilal degan sahifadoshimiz akalar bular yozyaptilar. Abror Bey, ateistlarda ilohiy kitob va unda nimagadir qo'shil birodarlik qil, ateist davlat yarat degan buyruq yo'q.
hamma ateistning dunyo qarashi har xil, kimdir kommunist, kimdir liberal kapitalist va hokazo. Ateistlarni umumiy birlashtirib turuvchi ilohiy Qur'on va hadislari yo'q. Bu g'oyaviy bo'shliq. U bo'shliqni hamma ateist o'zining shaxsiy dunyoqarashdan kelib chiqib, o'zi bilgancha to'ldiradi. To'ppa-to'g'ri aytdingiz, Sherzod Turdiyev bilan Avaz Tahirov bu gapga layk bosishdi. Bularda o'sha qo'llab bo'lsa, layk bo'lsa bo'ldi. Aslida bu Avaz Tahirov bilan Sherzod Turdiyevga katta kaltak gapi yozib qo'ygan, bilmaydi, tushunmaydi. Dahriylarda ruhiy bo'shliq borligini aytib turibman men. Buni tan olyapti Arsen Bilol laqabi bilan kiryapgan ukamiz yoki akamiz. G'oyaviy bo'shliq bor sizlarda. G'oyaviy bo'shliqni musulmonlar faqat Qur'on hadis bilan to'ldirib olmagan. Qur'on va hadis bilan to'ldirishlikka mantiqiy asosi borki to'ldirgan. Sizlarda o'sha mantiqiy asos yo'q. Mantiqiy asos yo'q. Qaytar aytyapmiz. Bu yerda kimdir kommunist, kimdir liberal, kimdir kapitalist degan gaplaringizni men berayotgan mantiqiy suhbatga umuman aloqasi yo'q. Mantiqiy bo'shliq bor sizlarda. Mantiqiy bo'shliqni asos to'g'risida, mantiq to'g'risida to'ldirish kerak. Ana undan keyingi savollaringizdan birinchidan o'zingiz xijolat qilasiz, ikkinchidan u savollarga o'zingiz javob topasiz. Mana Sherzod Turdiyev aytayapti, o'zi ko'tara olmaydigan toshni Alloh yaratadimi? Allohni kim yaratgan deyapti. Allohni degan kalimaga kim yaratganini qo'shishlik onamni o'zim tug'dim degan bilan bir xil. Mana mantiqiy asos shu. Arsen Bilol. Shu asosni agar to'g'ri yo'naltira olsangiz, tuppa tuzuk siz ateistlik kasalidan qutulib chiqasiz. Shuni to'ldirish kerak. Mantiqiy asossiz bo'shliqqa tushib qolganinglar rost. U bo'shliqni musulmonlar Qur'on bilan to'ldiradi. Bizga bo'sh deb o'zingizni oqlamang. Biz faqat Qur'on bilan to'ldirmaymiz. Qur'on bilan to'ldirishimizga mantiqiy asosimiz bor. Mana Qur'ondan birorta oyat keltirmadim, hadisdan birorta gap gapirmadim. Faqat mantiqiy gap gapiryapman. Sizlardagi ahvol shu, mantiqan g'oyaviy bo'shliqdasizlar. U bo'shliqni ertaga bitta da'ish kelib to'ldirsa, da'ish bo'lib ketishingiz mumkin. Bitta xizb kelib to'ldirsa, xizb bo'lishingiz mumkin. Bitta millatchi kelib to'ldirsa, millatchi bo'lib turib xalqingizni qirishingiz mumkin. Mumkin. G'oyaviy bo'shliqinglar bor, javob bera olmaysizlar sizlar. Faqat o'zingizlarni o'zingizlar aldab fosil doirada aylanib o'tiraverasizlar. Bu Sherzod Turdiyev, Avaz Tahirovga ham tegishli layk bosganlari uchun. Arsen Bilol aynan deyaptilar. Siz aytgandek ateistlarni umumlashtirib turuvchi norma yoki g'oya faqatgina Xudo mavjudiyatini inkor etish bo'lganligi sababli bahs ham faqat Xudo mavjudligini isboti inkor haqida bo'lishi kerak. Ateistlar o'lgandan keyin ko'miladimi, nikoh o'qitiladimi? Geylarga nisbatan qanaqa fikrda kabi oldi qoshli savollarga yo'l qo'ymasligimiz shart. To'ppa-to'g'ri u savollarga yo'l qo'ymayapmiz. U savollarga o'tmayapmiz. Men ratsional asoslar to'g'risida aytayapman. Sizlar gey bo'lishligingizlar ham hech qanday to'siq yo'q, chunki sizlarning xudoyinglar yo'q, undan to'sadigan. Sizlar o'z onalaringizni qatl qilishingizlar ham mumkin. Sizlarning g'oya, chunki uni qaytaradigan sizlarda g'oya yo'q. Bo'shliq bor sizlarda. Sizlardan hamma jinoyatni kutish mumkin, chunki o'sha jinoyatlarni amalga oshirishinglar uchun to'sqinlik yo'q. Tushunyapgandirsiz, Avaz Tahirov. Arsen Bilal. Shunaqa to'sqinlik yo'q. Sizlar nima qilsanglar ham uni hammasi oldi qochdi bo'laveradi. Chunki asos yo'q sizlarda. Sizlar cho'lda yotgan patga o'xshaysizlar. Shamol qayoqdan kelsa, o'sha yoqqa uchaverasizlar. Boshqa ilojingiz yo'q. G'oya ma'nosida. Shuning uchun sizlarning dunyo qarashinglar tugagan joydan musulmonlarniki, mo'minlarniki boshlanadi degan gapni asosi shu. Sizlar to'xtab qolgansizlar, sizlar tugab qolgansizlar. Bo'ldi, fosil doirasizlarda. Falsafada, psixologiyada fosil doira degan tushuncha ham bor. Fosil doira. Xudoni inkor qilishlik bilan mantiq tuzib olgansizlar, xudoni borligini isbotlashligining har qanday isboti sizlar uchun inkor. Inkor qilasizlar, isbotga inkor qilasizlar, isbotga inkor qilasizlar, isbotga inkor qilasizlar. Mana shu kasallik sizlarda. To'xta voy, mantiqan asos bormi, yo'qmi, nima bo'ladi degan gap yo'q sizlarda. Avaz Tahirov. Savol bermayapsizlar, yo'q men ko'rmayaptimikina?
Sherzod Turdiyev, Abror Muxtor Ali, o'tgan galgidek masxaravozlik qilib aravani quruq olib qochadigan bo'lsangiz, javobingiz oldindan ma'lum. Bahs uchun guruhga taklif qilaman. Qoidalar umumiy, asos dalillar shartini o'sha yerda kelishib olamiz debdilar. Yo'q, men sizlarni u sasib ketgan guruhlarga kirmayman. Kirganman 3-4 marta. Ko'rganman ahvolingizni. Mana bahs avvalgi suhbatimizdagi savol-javoblarga javob beryapman qaytadan. Bunga mantiqiy asosingiz bo'lsa, xato ekanligini ayting. Men sizga savolni man berdim. Men sahifamda aytdim, Sherzod Turdiyev yozishni boshlaganingizda sizga aytdim. Boshlanish bormi dedim. Boshlanish bormi degan savolimga javob bermaslik uchun siz menga qaytadan savol beryapsiz. Odam qanday yaralgan deyapsiz. Kim qochyapti? Boshlanish bormi degan savolga agar javob bera olganimizda edi, odamni kim yaratgan, qanday yaratgan, loydan yaralganmi degan savollarga o'sha boshlanishdagi kelishib olgan asoslarimiz javob bo'lardi. Yo'q, siz nima dedingiz? Boshlanish haqida hali asos yo'q, massa to'g'risida javob yo'q. Massani borligini hamma biladi, energiya qattan kelganligini javob yo'q deyapsiz. Bo'ldi, shu bilan ketdikmi? Bu yog'ida o'sha xato bilan manzilni noto'g'ri belgilab olib, gazni bosib ketaveramizmi? Yo'q, manzilga bormaysizmi? U boshlanishi javobini bering siz. Bera olmaysiz. Nimaga? Boshlanish fizik narsalar bilan topiladigan narsa emas. Big Bang teoriyasini aytayotganlar fizika, arifmetika asosida buni hisoblashyapti, to'g'ri. Lekin teoriya deyapti hali ham, nazariya, chunki ushlab borib ko'radigan narsa emas u. Faqat hisob-kitobda chiqadigan narsalar. Xo'p, biz metafizik narsalar bo'yicha Alloh subhanahu va taoloning borligini va Alloh bor bo'lganda ham qanday sifatlarga ega zot ekanligini kelishib olishimiz kerak. O'sha kelishuvlardan chekinmasligimiz kerak keyin. Alloh degan kalimaga loyiq bo'lgan, iloh sifatiga loyiq bo'lgan zot borligini mantiqiy asosda inkor qila olmayapsizlar, shuning uchun dahrisizlar. Alloh degan nomga loyiq bo'lgan zot, boshlanish, borliqni yaratgan zot borligini mantiqiy asosda isbotlab berayotganligimiz uchun musulmonmiz biz. O'shaning uchun Odam alayhissalomni tuproqdan yarata oladi biz iymon keltirgan Alloh deyapmiz. Chunki yo'qdan bor qildi. Yo'q, hech narsa yo'q edi. Bor qildi. Endi bor narsadan yaratish muammo emas. Nihat atsiz degani o'sha kuni savol berdi. Aytdiki, qovurg'adan bitta ayolni yaratish mumkinmi, deyapdi. Mana Sherzod Turdiyevga o'xshagan dahriylarning fikrlash doirasidagi eng torlik. Qur'oni Karimda shunaqangi mantiqsiz savolga Yasin surasining oxirida Alloh taolo javob bergan. Xuddi shu mantiq asosida javob bergan. Qur'oni Karim birorta oyati mantiqqa zid ketmagan. Birorta oyati. Hamma oyatlar mantiqiy asosga ega. Va mantiqni ham Alloh taolo o'zi qo'ygan Qur'onda ba'zi o'rinlarda. Allohni borligi isbotlashlikka muhtoj narsa emas, borligini isbotiga zarurat yo'q o'zi. Chunki Allohni borligini inkor qiladigan qoida yo'q. Dunyoni borligi Allohni borligiga dalolat qiladi. Izlar bizga Allohga olib boradi. Lekin Alloh taolo Allohni ikkita deydigan toifalarga yoki ko'p deydigan mana dahriylarning ham bitta bahonasi bor. Musulmon bo'lishimiz shartmi? 3000 dan ortiq din bor yer yuzida. Krishnaga iymon keltirsak, Zardushga iymon keltirsakchi deb mana shunaqangi savol bilan iymondan haqiqiy mantiqiy asosdan qochishga urinishadi. O'zlarini aldash xolos. Alloh taolo Qur'oni Karimda aytadiki, agar ikkita iloh bo'lganda edi, lafasadata deydi. Buzilib ketardi borliq deydi. Mana mantiqiy asos shu. Agar ikkita iloh ikkita bo'ladigan bo'lsa, bu ikkita ilohning tushunchalari bir-biriga zid keladigan o'rin bo'lganda ikkita bo'ladi. Va borliq to'g'risida ilohlik da'vosini qilayotgan zotlar borliqni buzib yuborishardi, deyapti Alloh taolo. Mantiq bu. Allohning bitta bo'lishligi vojib, ikkita bo'lishi mumkin emas, deyapti. Endi mana siz o'tgan galda javob bera olmadingiz, odam loydan yaratilganmi, deyapsiz. Allohni
haq ekanligini, dunyoni yo'qdan bor qilganligini iymon keltirgan zotlar tuproqdan odam yaratishligini erta kunda ishonadi, iymon keltiradi. Bu undan ko'ra mantiqiyroq. Yo'q narsadan bor qila olgan zot bor tuproqdan odamni yaratishligi qiyin emas. Aslo Allohga qiyin degan narsaning o'zi yo'q. Allohning sifatlaridan biri bandalarga o'xshamaydi. Bandalarga qiyin bo'lishi mumkin ba'zi narsani ishlatishlikda, yaratishlikda, lekin Allohga qiyin joyi yo'q. U yarata oladigan zot. O'sha nihat atsiz degan bola qovurg'adan ayolni yaratsa bo'ladimi, deyapti. Men ha dedim. Nutfadan yaratdim sizni Alloh taolo. Qur'oni Karimda Voqiya surasida mani haqida Alloh taolo aytadi. Qaramaydilarmi shu maniga deydi. Qanday yaratdik biz deydi. Bu butun insoniyatga, bugungi texnologiya rivojlangan davrdagi har qanday allomaga xitob. Bir tomchi manini yaratsinchi, qani insoniyat bir bo'lib yaratsin. Sun'iy laboratoriya qilib bitta bolani yaratsin shu manidan. Yo'q, yarata olmaydi. Manidan Alloh taolo inson barpo qilyapti. Tuproqdan, balchiqdan, yo'qdan yaratavoradi Alloh taolo qodir zot. Mana shu mantiqsizlik Sherzod Turdiyev sizning savolingizda ham bor. Siz savolga javob bera olmay va savolni so'roq joylarini qoldirib tashab ketib, keyin odamni loydan yaratganmi degan savolni berishingiz masxaravozlik sifatida sizga tegishli. Siz qochyapsiz suhbatdan. Qochmang suhbatdan. Siz savolga javob bering. Siz aytgan savollarga javob beraman men. Inson tanasining 90%dan oshig'i tuproq bilan bir xil. Tuproqda topilayotgan barcha moddalar inson tanasida bor. Inson tuproqqa qo'shilib, tuproq bo'lib ketayotganligi o'zi ham tuproqdan yaralganligiga dalil, mantiqiy dalil. Yaratilish hodisasiga guvoh bo'lmaganligingiz uchun inkor qilyapsiz. Bu siz guvoh bo'lmagan narsalarni inkor qilsangiz, unda ota-bobolaringizni ham inkor qiling, ular yo'q edi deng. Mana mantiqiy asoslar. Yo'q, sizlarda mantiqiy asos yo'q, gapimga javob beraman. Sherzod Turdiyev, siz ha, siz bilan ham esingizda bo'lsa, boshqa nom bilan kirardingiz. O'sha qahvaxonangizni boshqa joyda yoki bizdagi sahifadami? Boshqa nom bilan kirgan paytingizda sizni juda qattiq boshi bel ko'chaga kiritganman o'sha paytda. O'shandan keyin men haqimda haqoratli gaplarni yozishni boshlagansiz. Ungacha sal madaniyatliroq edingiz. Meni dushmanlarim menga dushmanlik qiladiganlar asosan shu. Gapdan yeb qo'yishadi, aytayotgan gaplariga javob beraman qolishadi, keyin shaxsiy haqoratga o'tishadi. Ana Ahmet Rahmonov degan iplosga o'xshab. U ham shunaqa bo'lgan, bir paytlar yegan, o'sha ideologiya ma'nosida o'zining botil tushunchalarini isbotlolmagan, keyin oilamizga sakrab, asalib menga haqorat qilishni boshlagan. Sherzod Turdiyev bilan bo'lgan hodisamiz men taxmin qilganman, agar adashgan bo'lsam kechirasiz, lekin dahriylar ichida tibbiyot sohasiga aloqador sizsiz. Siz bilan suhbatlashganmiz. Siz aytgansizki, Qur'oni Karimda ilmiy asos yo'q degansiz. Hozir ham shu gaplarni gapirib yuribsiz. Men aytganman, Qur'oni Karimda ilmiy asos borligini isbotlasam, nima deysiz deganman. Isbotlasangiz, men degansiz, kechirim so'rab musulmon bo'laman degansiz. Xo'p deganman. Ilmiy asos bo'lishi uchun nima bo'lish kerak desam, aytgansizki, ilmiy asos bo'lishi uchun bugungi kunda bir-biridan bexabar 5 ta dinga aloqasi yo'q 5 ta odam o'shaning ilmiy asosda ekanligini isbotlash kerak, tan olish kerak degansiz. Men bu asoslarni mustahkamlash uchun sizga taxminan bir 20 ga yaqin savol berganman. Bunday bo'lsa-chi, bunday, bunday bo'lsa-chi, bunday. Siz barcha savollarimga ilmiy asosda mana shunaqangi javob bo'ladi. Qur'onda zikr qilingan bo'lsa-yu va bugungi kunda o'sha narsa ilmiy asosda isbotlangan bo'lsa, men kechirim so'rayman, sizga musulmon bo'lishga va'da beraman degansiz. Adashmagan bo'lsam shunaqa degansiz. U turibdi. Balki uni chiqararmiz shu kezimga. Va qaysi sohadan deganingizda men tibbiyot sohasidan deganman, siz xursand bo'lib ketgansiz shunda. Aytgansizki, ha, meni soham tibbiyot. Bo'pti, ayting, nima degansiz? Men aytganmanki, inson jasadidagi sezgi reseptorlari, sezgi a'zolari faqat bosh miyada joylashgan degan fikr o'tgan asrning boshlarigacha biologiyaning asoslaridan edi. To'g'rimi deganman? Siz to'g'ri degansiz.
100 yil bo'ldi buni isbotlandi. Inson sezgi a'zolari, sezgi reseptorlari faqat miyani o'zida emas, jismda ham, terilarda ham joylashganligini aytdingiz. Men aytdimki, shu siz 100 yil oldin bu gap isbot bo'ldi deyapsiz, to'g'rimi? Ha. Lekin 1400 yil oldin Qur'on buni aytilgan desam, oyatni keltiring dedingiz. Kuyish to'g'risida ancha suhbatlashdik, kuyganda odam sezmay qoladi-ku, undan bunda degan gaplarni. 3-chi darajada kuysa, jasadda, teridagi og'riqni sezmay qoladi. Agar miyani o'zida bo'lganda edi, bu og'riqni sezish kerak edi. Demak, miyada emas, reseptorlar teri oralarida ham joylashgan, eng qatlam go'shtni oralarida ham joylashgan sezish a'zolari. Bu yaqinda isbotlandi degan gapni siz og'zingizdan olganimdan keyin Qur'oni Karimda kelgan bir oyatni keltirdim. Oyatda Alloh taolo jahannam ahlini, kofir bo'lgan, Allohga iymon keltirmay o'lgan odamlarni jahannamga tashlashligini aytib, ularni falamma nadijat juluduhum badalnahum juludan g'ayraha liyazuqal azab degan oyatni nozil qilgan. Ya'ni qachonki jahannamga tashlangan odamlar jasadlari, terilari, ya'ni jildlari kuyib, pishib bo'lgandan keyin ular azobni qaytadan yana totishlari uchun ularga yangitdan terilar qoplaymiz degan oyatni keltirdim. Bu oyatning dalolati shuki, inson jasadidagi terilar kuyib pishgandan keyin og'riqni sezmay qoladi. Chunki faqat miyada emas, terida ham og'riqlar borligini Qur'oni Karim aytibdi. Kullama falamma adashman kullama nadijat juluduhum qachonki jasadlarining barchasi terilari kuyib bo'lgandan keyin badalnahum juludan g'ayraha boshqa terilar qoplaymiz ularni ustilariga. Nima uchun? Liyazuqal azab ularning azobni qaytadan yana totishlari uchun. Mana bu oyat siz 100 yil oldin isbotlandi bu degan gapingizni 1400 yil oldin isbotlab turgan edi. Bu gapdan keyin siz haligi uppercut udari o'tkazib olgan odamdek ancha haqoratlab yurdingiz. Unga sakradingiz, bunga sakradingiz. Mana sizga o'sha gaplardan biri. Mantiqiy asos bilan gaplashsangiz ham, modda jismlari bilan gaplashsangiz ham, Qur'oni Karim, hadis shariflarda sahih degan rivoyatlardagi asoslar dunyo qonuniyatlariga hargiz zid kelmaydi. Xo'p. Savol javobligi qayoqqa o'tibdi qolganman. Qani bizni do'stlarimiz? Ahmet Rahmonov jirillayapti. Ahmet Rahmonov, madaniyatingni ushlamasang, hozir bloklayman. Borib yuraverasan maymunxonangda. Men ochko yig'ishlikka muhtoj emasman. Maqsadim ham emas. Senga o'xshagan dovdurlar musulmonlarning ustidan haqorat qilib, shanlariga xiyonat gaplarini gapirayotganlaring uchun sallarga qarshi musulmonlarni g'oyaviy ma'noda immunitet hosil qilishlari uchun ilmiy asoslarni gapirib qo'yganman. Sallar pishib bo'lgan sallar. Xo'p, savol o'tdimmi, qayoqqa o'tib ketdim men? Xo'p.
Qani suhbatdoshlarimiz, yo'qolib qoldinglar-ku. Mana suhbat, ochiq suhbat qilamiz dedik. Sherzod Turdiyev qochib ketdilar. Yo'q. Mana shu, dahrilarning ahvoli shu. Yozishda yozaveradi. Chunki javob bersangiz, uni o'qimasdan turib, yangisini yozib ketaveradi. Mana bergan savollariga. Bular nonvoyni kim yopgan degan savol berib yuribdi. Avasto qilib, onamni o'zim tuqqanman deb da'vo qilib yuribdi. Bundan boshqa gapi yo'q bularni. Qani borliq to'g'risida mantiqiy asoslaringiz? Mantiq to'g'risida men umuman alohida gap gapirmadim, ya'ni Qur'ondan, oyatdan dalil keltirmadim. Lekin keltiraman desam, Qur'oni Karim shunaqa mantiqlarni o'rtaga qo'ygan, insoniyat lol qoladi. Qur'oni Karimdagi oyatlar aqlga xitob qilish bilan birga aqldan aql yetmaydigan narsalarni ham mantiqiy asoslarni keltirgan. Undan boshqa bir asosni siz keltira olmaysiz. Mana Qur'on aytibdi shu narsani, undan ko'ra manaqa deyish kerak edi deya olmaysiz. Degan taqdirda ham Qur'onning saviyasiga yeta olmaysiz. Qur'on asosiy mantiqiy asoslarga suyangan. Shunday ekan, bir ishda bahs qilmoqchi bo'lsangiz, keling, o'tiring, yuzma-yuz. Mirziyot degan bir ukamizmi, akamiz borlar, statistika qahramoni, faqat statistika olib kelib gapirib o'tiraveradilar. Aslida suhbatlashamiz, keling, nima demoqchisiz desangiz, kelishib gaplasha olmaydilar. Bir suhbatda bizda bir akamiz borlar, Shokir Dolimov degan. Bu kishi aytdilarki, inson tashqaridan info, xabar olishlik uchun 5 ta a'zosidan foydalanadi. Tan bilish, hid bilish, ushlab ko'rib bilish, ko'rish va eshitish a'zolari bilan informatsiya oladi. Bu usul fiqhda aytilgan usullardan, mantiq ham shu. Barcha narsalar shu 5 ta narsa bilan, insondagi 5 ta a'zo bilan bilinadi. 6-chi a'zo to'g'risida ixtilof bor. U chustva deymiz, tushuncha. Misol uchun uni sezib bilishlik. U asosga kirmaydi. Lekin shu 5 ta narsa bor, moddani o'rganishlik uchun kerak bo'lgan asoslar shular. Desalar, Mirziyot aytayaptiki, inson faqat ko'rib informatsiya oladimi? Faqat ko'z bilan informatsiya oladimi? Noto'g'ri aytayapsiz. Mikroskop bilan ham informatsiya oladi, deyapti. Mana shunaqangi ularni javobi. Ularga yozaverib charchab ketasiz. Voy, sen nima deyapsan? Mantiqsiz gapiryapsan. Mikroskop bilan ko'rganda ham ko'z bilan ko'rgan bo'ladi u. Mikroskop o'zi ko'rib qo'ymaydi. Qo'yavering, men o'zim ko'rib qo'yaman demaydi mikroskop. Mikroskop bilan ko'rganda ham ko'z bilan ko'riladi. Shunga raddiya yozaman deb mikroskopni bilishligini yozyapti xolos u aslida. Men mikroskop degan narsani bilaman-da, ko'ryapsizlarmi demoqchi. Mana shunaqangi mantiqsiz chuqurga tushgan odamlar, keling, suhbatlashing, yuzma-yuz gaplashing, shu narsalaringizni mantiqsiz ekanligini og'zaki tushuntiraylik. G'oyaviy ma'noda musulmonlar bilan siz dahriylarning o'rtasida dushmanlik, adovat yo'qolsin. Bir-biringizni haqorat qilish to'xtating. Gaplashing, keling. Yo'q, gaplasha olmaydi. Orqadan turib shu musulmonlarning obro'siga, sha'niga haqorat qilib o'tiribdi xolos bo'ladi. Bittikli ahmoq chiqib keyin ularni nisbatan so'kadi, ularni ham nisbatan jang jadal bo'lib ketsa, keyin musulmonlarni ayblashadi. Maqsadim shu sizlarni qo'zg'ayotgan odamlar orqangizdan. Shuning uchun ehtiyot bo'lish kerak. Va ilm bilan gaplashish kerak. Abdulaziz Dexter degan bir birodarimiz yozyaptilar ekan. Isqirt hayotda yashashga o'rgangan odam dinni tan olishi juda qiyin. Alloh taqib bermasa debdilar. Shu asoslardan men shaxsan qo'limda ham shu screenshotlar bor. Dahriylarning dahriy ekanligiga turtkilardan biri shu. Xohlaganida xohlagan ishini qilib, zino qilib, harom xarish yurib, xohlagan ishini qilib yurishligiga to'sqinlik qilganligi uchun dindan bezganlar. Qalb buzilgan, qalb. Qalbida o'ta mog'or joy bor. O'sha joyni ketqaza oladigan jasorat yo'qligi uchun dahriy bo'lib yurdi ular. Vaholanki dini diyonatda yashagan odamlar ular qilayotgan mazadan kattasini qilishyapti. Ulardan ko'ra baxtli hayot kechirishyapti. Ulardan ko'ra uzoqroq ko'zlab yashashyapti. Buni tushuna olmayapti to'ppa-to'g'ri. Bu asoslar
bor ko'pchiliklarida. Alloh insob bersin. Komiljon Abdulloh degan birodarimiz yozadilar. Assalomu alaykum, va alaykum assalom, rahmatulloh. Domla 10 kundan beri dahriylar bilan bahs qilib kelamiz. Shu dahriylarga islom aqidasi bo'yicha siz Allohni inkor qilsangiz kofirsiz, sizlarga do'zaxda alamli azob bor desak, nega meni haqorat qilyapsan deyishyapti. Yaratuvchiga ishonmasa nega yaratilgan do'zaxdan qo'rqishyapti? Bu ham mantiqsizlik emasmi? U ham mantiqsizlik, to'g'rirog'i ularni o'ziga do'zaxda kuyasan deyisham. Ularni nazaridan qaraganda mantiqsizlik ko'rinadi. Chunki ular do'zaxga ishonmaydi. Ishonmasa-da meni haqorat qilyapsan deyishligi ham mantiqsizlik. Bu yerda mantiqsizlik ichidagi mantiqsizliklar. Mantiq qanday bo'ladi? Dahriyni sen jahannamga ketasan deyish bilan emas, dahriyga ilmiy asosda, mantiq asosida u ishonishi mumkin bo'lgan ilmiy doirada gaplashish kerak. Mantiqni tan olmasdan iloji yo'q. Sen qatdan kelgansan degan savolga otamdan tug'ilganman deyishi mantiq bu. Qani otangni ko'rsatsan, otadan tug'ilmagansan, sen maymunni bolasisan desangiz, sizga qanaqa isbotlaydi, pasportini olib keladi, mana pasportim dedi. Sen yozdirib olgansan desangiz, yo'q, otamdan tug'ilganman deydi. Oxiri mantiqan o'ylab ko'rib, yuz ko'ziga qarab, otasining rasmiga qarab, ha, sen shu otani bolasi ekansan deysiz. Hozir DNK, MNK degan narsalar chiqib ketdi. Xo'p, lekin 80-chi otani qanaqa isbotlaysiz? Inkor qilib turaversa mantiq bilan isbotlaysiz faqat bularga. Isbotlashga ham majbur emasmiz, lekin mantiq asosida ularni ko'zini ochib qo'yishimiz kerak. Botil ularning gaplari. Mana hozir qochib ketdi, yo'qolib qolishdi. Yozganingizda yozaveradi, 8-tasi kirib turib, 5-tasi like bosib o'zini xursand qilib o'tiradi. Lekin mantiqiy asos bo'yicha gaplashsangiz, sen do'zaxda kuyasan deyishingiz bizni dunyo qarashimiz, iymon dunyo qarashimizdan shunaqa. Lekin ularni qarashidan qaraganingizda ular do'zax haqidagi narsaga ishonmagani uchun sizning gapingizni mantiqan asos deb bilmaydi. Haqoratga o'tishi mumkin yoki sizga haqorat qilyapti deyishi mumkin. Shuning uchun nima qilish kerak? Ular bilan gaplashgan paytida mutaxassis sohangizga kirishishingiz kerak. Bilsangiz oxirigacha borishingiz kerak. Mandagi Facebookda ilk bahs maydonim shularniki bo'lgan. Chunki bulardan Abdulla Karim degani shaxsiy xat yozgan menga. O'zimga, men unaqa bahs emas, oldingi bir sitatalarni qo'yib yurgan paytlarim u paytlarda. U aytgan, ertaklardan keching, dindan keching, ateist bo'ling deb yozgan. Keyin o'zi biz meni soham o'zi. Men bu faxr ma'nosida emas, vaqtimga achinish ma'nosi ham bor, lekin foydasi ham bo'ldi. Maktabda juda yaxshi o'qiganman. Mantiqlarni juda yaxshi juda qattiq o'qiganmiz. Bizning oilamiz ziyoli oila bo'lgan. Ziyoli oila deganda kitobga, ilmga e'tibor bergan oila bo'lgan. Butun bizning atrofimizdagi odamlar biz haqimizda kitob oilasi degan tushuncha bo'lgan. Men o'sha kapital bo'lsin, Leninning asoslari bo'lsin, inglisi asoslari bo'lsin, deyarli barchasini ko'rib chiqqanman. O'qib chiqib, domlalar bilan bahslashardik maktab paytida. Bular juda foyda bergan. Keyinchalik Zygmunt Freud asoslari yoki Kantning mantiq asoslari, Darwin ta'limotining asoslari, bularni juda ham ko'p o'qiganligimiz uchun vaqtimiz isrof bo'lgan deymiz, lekin keyinchalik biz dahriylar bilan suhbatlashganda bular asos foyda berdi. Men juda ko'p e'tibor berdim, dahriylarning 99% bularni o'qimagan. O'zlarini asoslarini o'qimagan. Bilmaydi. Shuning uchun mantiqiy asoslarda yashab yuribdi. Demak, bilgan odam o'sha soha bo'yicha bahs qilish kerak, chunki orqangizda siz musulmon shaxsiyat bo'lganingiz uchun islom bor. Sizga nisbatan yetgan ta'na islomga otilgan toshga sabab bo'ladi. Shuning uchun o'zingizni sha'ningizni himoyasi uchun, diningizni himoyasi uchun ilm o'qish kerak. Yaxshi sohani o'zlashtirish kerak har sohada. O'sha o'zlashtirgan sohangizga kirib keyin bahs qilishingiz kerak. Komiljon Abdulloh, sizni ba'zi joylardan ko'rib yuribman. Sizda xolislik bilan noxolislik o'rtasida qanaqadir bo'tqa vaziyat bor.
ba'zan yaxshi saviyada insonga aylanasiz, ba'zan o'sha faqat negativ fikrlar bilan o'zini olamga jar solib turgan, tuxumlab qo'yib qaqalayotgan tovuqlar bilan ham yuribsiz. Ta'sir qiladi ular. Ilmingiz, asosingiz bo'lsa, ularning gaplarining qayerida asos bo'lsa, javob bera oladigan bo'lsangiz, yuring, lekin ularning atrofida yurishingiz to'g'ri emas. Ularning asosida yurishingiz, ularning atrofida, ularning gapiga qoyil bo'lib, loyiq bo'lib, qoyil qilding qilib yurishingiz ta'sir qiladi. Men buni boshqa bitta guruh bor, ulamolarning ustidan kuladigan, shukurchilar, mukurchilar qiladigan. Shularni dastlab juda yaxshi yaqin odamlar bo'lganmiz, gaplashib yurganmiz. Bularga shuni aytganman men. Oy, noto'g'ri qilyapsizlar. Kuladigan narsani chegarasi bor. Dindan kulinmaydi. Ulamolarning ustidan kulish to'g'ri emas. Islom shiorlarining ustidan kulishlik oqibati yaxshi emas dedim. Oxiri menga tashlanishdi. Oxiri o'sha dahliylar bilan bir xil gapiradigan bo'lib qolishdi, besunnatlar bilan. Shuning uchun Komiljon Abdulloh, siz haqingizda yaxshi gumondaman. O'zingizni isloq qiling. Sherzod tur deb nimadir yozdi. Olib qochmang deb. Men o'ziga o'xshatyapti shekilli. Qatki yozdi. Mana Sherzod Turdiyev, maktabda biologiya, fizika o'qitilmaganmi sizga? Loydan odam paydo bo'lganini ilmiy asoslang, aravani quruq olib qochavermay, qori debdilar. Arava quruq olib qochmayapman, aravani ichida o'zim bor. Shuning uchun siz bu gap bilan aravani quruq olib qochmang. Sizga javob berdim. Maktabda biologiyani o'qiganmiz, fizikani o'qiganmiz. Fizika bor moddani o'rganadigan fan. Metafizik asoslarga iymon keltirgan odam odamning loydan yaratilganligiga iymon keltirishligini to'sadigan narsa yo'q. Allohga iymon keltiryapmiz biz. Alloh yaratgan shu borliqni deyapmiz. Bu savolga javob bera olmasdan bu yoqqa qarab kelyapsiz siz. Bu borliqni Alloh yaratgan, Allohni o'zini yaratishlik sifati bilan iymonimiz bor. Demak, u odamni loydan yaratishlikka hech qiyin joyi yo'q. Alloh taolo Qur'oni Karimda kun deydi, fayakun bo'laveradi. Allohga kun deyishlik kifoya. Bo'l desa bo'laveradigan. Shundoq ekan, endi u odamni loydan yaratilganligini fizika tomonidan isbotlang deyishingiz noto'g'ri. Isbotlab topib chiqqaningizda ham, agar uni isbotini topganingizda edi, siz ham yaratardingiz loydan odamni. Yo'q, uni isbotlay olmaganingiz uchun Allohga iymon keltirishingiz kerak. Allohga iymon keltirganingiz uchun uni isbotlay olmaysiz. Agar isbotlayman desangiz, isbotlang, oxir oqibatda buni baribir kimdir yaratgan bo'lib chiqadi. Lekin sizlar aytayotgan evolyutsion nazariya bu siyosiy ma'noda bir mamlakatni manqurt qilishlik uchun o'rtaga qo'yilgan ideologiya xolos, ilmiy asosi yo'q buni. Ma'lum bir toifa tanosa ham olgandir, lekin mana DNK masalasi chiqqandan keyin bir mavjudotning DNKsi boshqa mavjudotning DNKsiga aylanishligi mumkin bo'lmagan vaziyat. Buni hamma tanib turibdi hozir. Maymundagi DNK bilan insondagi DNKni farqi bor. Hech qachon bu tizim bir-biriga o'zgarib ketmaydi. Misol uchun, uchburchak DNK shakli hech qachon yumaloq DNK shakliga aylanmaydi. Buni bugungi biologiya aytibdi. Keyin evolyutsion nazariyani taxminlar asosiga qurishlikni aytgan Darwin. Taxminiy asoslar va o'ta ko'p funksiyalar asosida tasodiflar bilan dunyoga keladi borliq deydi. Xo'p, tasodiflar bo'lsa, aqliy reja bo'lmasa, unda ona qornidagi bolaning o'pkasi nima uchun kerak? Savol sizga. Ona qornidagi bola, ona qornidagi muhitda o'pka shakllanyapti. Nima uchun? Kelajakda o'pka kerak bo'ladigan muhitga chiqishligini bilganligi uchun. Evolyutsiya mana shu. Qana qilib evolyutsiya kelajakni ko'zlayapti? Ona qornidagi bolaga ko'z kerak emas. Ona qornidagi bolaga tish kerak emas. Ona qornidagi bolaga kelajak avlod uchun nasl qoldiradigan hech narsa kerak emas.
tasavvuflar bilan ona qornida turadigan bo'lsa, yo'q, u kelajakka tayyorgarlik bo'lyapti ona qornida. Dunyoga chiqqandan keyin u ko'rish kerak, dunyoga chiqqandan keyin nafas olish kerak, eshitish kerak, dunyoga chiqqandan keyin ulg'ayish kerak, chiqish kerak, katta bo'lib avlod qoldirish kerak. Bularning barchasi aql bilan, reja bilan tuzilgan, kimdir tomonidan tuzilganligi mantiqiy asosga ega. Qani tasodif bitta? Sirda Turdiyev. Qani tasodif? Yo'q. Tasodif yo'q. Hammasi ilmiy asosda. Qur'oni Karimda buni Alloh taolo kulla yawmin huwa fi sha'n degan. Alloh har kuni ishda degan. Har kuni shanda. Reja davom etyapti degani bu. Alloh taolo inoyati to'xtasa, dunyo to'xtaydi. Dunyo yo'q bo'ladi. Har bir vaziyatni Alloh taolo nazorat qilib turibdi. Gapirishingiz, yurishingiz, turishingizdan boshlab hammasiga. Allohni inkor qilgan odam og'zi bilan yemasin, quloqingiz bilan yeng. Quloqingizga non tiqib, quloq bilan tiqing ichingizga. Kuchingizdan keladimi? Allohni qonuniyatlariga inkor qilsangiz. Sherzod Turdiyev. Quloqingiz bilan non yeyolasizmi? Yo'q, og'zingiz bilan yeysiz. Nima uchun og'zingiz bilan yeyapsiz? Siz o'zgartiring dunyoni. Tasavvuflar bilan, quloq bilan ovqat yeyishni kashf qiling. Yo'q, kashf qila olmaysiz. Shunday ekan, Alloh subhanahu va taoloning qiyati, aqliy asoslar bilan qo'ygan qonuniyatini tasodiflar evolyutsion nazariyasiga qurbon qila olmaymiz. Kechirasizlar, uzr. Bizning mantiqimiz sizlarningkiga singari bunaqa tor emas. Mana Sherzod Turdiyev yana haligi savolni beryaptilar. Men suhbatni eshitib-eshitmay uzilib qolyaptilar shekilli. Borliqda 2000 dan ortiq dinda o'z xudosi yaratgan deydi. Siz faqat diniy manbani tiqishtirmang. U siz uchun muqaddas, faqat siz uchun asos bo'la oladi. Ilm fanga zid. Xudo puf deb yaratgan degan so'zdan nariga o'tmayapsiz. Yo'q, unaqa gap gapirmadik. Men bu gaplarni hammasini batafsil gapirib berdim. Sherzod Turdiyev 2000 dan ortiq din o'z xudosi yaratgan deyishligida xudolarning ko'p bo'lishligi mantiqan xato, ziddiyat u. Alloh taolo agar ikkita iloh bo'lganda edi, Allohdan boshqa yana ikkita iloh, xudolar bo'lganda edi, lafasadata deydi. Yer osmonlar buzilib ketardi, deyapti. Mantiqiy asos bu. Ikkita xudo bo'lishi mumkin emas. O'shuning uchun ilk savolga to'g'ri javobni bermasdan so'roq-so'roq tashab o'tib ketsangiz, mana shunaqangi tor doiraga tushib qolasiz. Siz kim bilan gaplashayotganingizni bilmayapsiz. Siz aytayotgan gaplarning barchasi yosh bolalarning gapi, bog'cha saviyasida o'qitilgan bular. Ya'ni ilk mantiqiy asoslarda o'qitiladi bular. 2000 ta xudo bo'lishi mumkin emas, asossiz gap bu. Mantiqan asossiz. 2 ta xudo bo'lishi ham mumkin emas. Xudo bitta bo'lishi kerak. Vojib. Xudoning bitta bo'lishligi vojib. Mantiqan asosda men puf degan gapni gapirmayapman hali. Buni inkor qiling qani? Xudo bo'lishi mumkin emas deyinchi, butun borliqni yo'q deyapsiz unda. Va bu ikkinchidan ilm fanga zid joyini ko'rsating dedim sizga. Avval ko'rsata olganingiz yo'q. Qaysi ilm fanga zid? Siz aytayotgan evolyutsion nazariyaga bo'lsa, evolyutsion nazarining botilligini ko'rsatib turibmiz. Evolyutsion men bitta ona qornidagi bolani misolini aytayapman. U boshqa narsani qo'ying. Butun borliq insoniyatning yaralishida oldin suv bo'lgan degan oyat Qur'oni Karimda ham bor. Bu fizik qarashlarda ham shuni aytishyapti. Suv bo'lgan, suvning ichida jonliq paydo bo'lgan. Jonliq paydo bo'lishini ham bular o'sha dahriylarni o'zi puf bilan aytadi xolos, boshqa gapi yo'q. Jonliq qanday paydo bo'lgan degan gapga hali ham javobi yo'q ularda. Qandaydir bo'lgan. O'sha pufni aytamayapti xolos bular. Musulmonlar aytadiki, Alloh taolo uni kun fayakun bilan yaratgan deydi. Musulmonlarniki ancha oldinda deyapman sizga, Sherzod, tushunmayapsiz. Jonliq qanday paydo bo'lgan degan gapga o'qiganmisiz Darvinning javobini? Yo'q, men bunga javob topa olmadim degan. Qanotga javob topa olmadim degan Darvin. Qanot. Qushning qanoti qanday qilib shakllangan degan savolga javobim yo'q degan. Qanday qilib aytgan? Misol uchun Darvinning asos qoidalari bor. Darvin aytadiki, kerak a'zo rivojlanadi, keraksiz a'zo yo'qolishga mahkum deydi. Yo'q bo'lib ketadi. Xo'p, qush to qush bugunga qadar, qush
toyinki qush bo'lib qanot chiqarib 3 kunga qadar yerda o'rmalab yurgan jonzot bo'lgan, to'g'rimi? Jonzot o'rmalab yurgan davrda qanchadir million yillar davomida uning qanotga ehtiyoji bo'lmagan. Nimaga qanot o'rni yo'qolib ketmagan? Mana shu savolga Darwin javobim yo'q degan. Men shuni javobini topa olmadim degan. Nima uchun qushning qanotining o'rni, shakllanish jarayoni boru million yillar davomida kerak bo'lmagan qanot saqlanib turgan? Islom shariati aytadiki, insoniyatni aql bilan, reja bilan o'ta mukammal tarzda Alloh taolo yaratdi. Buning prototipi, ya'ni bunga o'xshashi yo'q. Agar nazariya o'sha Darwin ta'limoti asosida, evolyutsion nazariya asosida dunyo paydo bo'lganda edi, nafaqat ikkita jins, boshqa jinslar ham paydo bo'lishi kerak edi. Nimaga ikkita jins bo'lyapti? Dunyoni davom etishligi uchun ikkita jins muhim. 5ta jins bo'lsa ham dunyo davom etmaydi. Bu bir. Yana bittasi, yana insondagi mutanosiblik. Mutanosib go'zal suratda inson ko'pmi yoki urot insonlar ko'pmi? Urot deganda ko'rganingizda mutanosib bo'lmagan ko'zining bir qismi peshonasida, bir qismi betida, bitta qulog'i burnining ustida bo'lgan odam ko'p bo'lishi kerakmi? Darwin nazariyasi bo'yicha yoki evolyutsion nazariya bo'yicha shunaqangi odamlar ko'p bo'lishi kerak edi, chunki tasodiflar bilan ketyapti sizlar aytgan bo'yicha. Yo'q. Laqad xalaqnal insana fi ahsani taqvim deydi Alloh taolo. Biz insonni o'ta go'zal suratda yaratdik deydi. Boshqa mahluqotlar ichida insonning singari mukammali yo'q. Inson qilayotgan faoliyatni boshqa birorta mavjudot qilmayapti. Buni 1400 yil oldin Alloh aytyapti. Agar insondan ko'ra ustun bir yetanak, insondan ko'ra ustun bir qobiliyatlik mavjudot bo'lganda edi, Qur'on xato bo'lardi. Yo'q, unaqa xato yo'q. Bu evolyutsiya emas, Allohning yaratishi bilan ekanligiga haqiqiy mantiqiy izoh bo'ladi. Mana Sherzod Turdiyev endi boshqa tomonga qochishni boshladilar. Bo'ri bilan itni alohida tur ekanligini isbotlamoqchilar. Isbotlamang, alohida tur bular. Lekin bo'ri itdan paydo bo'lgan, it bo'ridan paydo bo'lgan degan fikrlarni ichiga kirishlik shart emas. Bular yo adaptatsiyaga tegishli masalalar, hargiz bular tasodiflar silsilasi asosidagi gapga tegishli emas. Evolyutsiyaga gap emas bu. Bu borliqni gapi. Alloh subhanahu va taolo inson suratiga o'xshagan minglab mahluqotlarni ham yaratgan, maymunlarni. Lekin tur ikki xil. Bu degani maymundan odam bo'ldi degani emas. It bilan bo'rini tagi bitta deyishlik da'vo bu. Balki tagi birdir, lekin hali isbot talab qiladigan ko'p narsalar bor. Bu bilan qocha olmaysiz. Hali ham borliqni paydo bo'lishi kerak, qanday borliq paydo bo'lgan degan savolga javobingiz yo'q. Bu javobni bera olmaganingizdan keyin bu yoqdagi hamma gapingiz yosh bola bog'cha bolaning gapiga o'xshab qolaveradi. Shuni esdan chiqarmang, Sherzod Turdiyev. Qanot to'g'risidagi Darwinni ta'limotlarini o'qib ko'ring. Qanotga javob bera olmadim degan. Ko'z to'g'risida ham bu gaplarni gapirgan. Keyingi ulamolar bu Darwinning o'ta bu safsataga tegishli gaplarini hammasini isbotlashgan. Ko'z qobog'ini tepasida bez bor. Bu tibbiyotdan xabaringiz bor sizni. O'sha bez ko'zni namlab turishlik uchun xizmat qiladi. Har ko'zni yopib ochganingizda ko'zni namlab turishlikka o'sha bezdan suyuqlik ajrab chiqadi. O'sha bez ko'z paydo bo'lmasdan oldin million yillar insonda shakllanish uchun turish kerak edi. Ko'z kerak emas edi hali. Nimaga kerak bo'lmagan a'zo yo'qolib ketmadi? Kerak bo'lmagan a'zo yo'qolib ketish kerak edi. Ko'zni kutib o'tirdi u bez. Va u bez ko'zdan oldin bino bo'ladi insonni yaralishida ham. Mana inson hozirgi kundagi embriologiya fanida ham buni ko'rib aytyapti. Bunga o'xshagan misollar ko'p. Gap olib qochishlikka hech hojat yo'q. Xo'p,
Bo'ri va it alohida turligini tan olsangiz, bu ikki alohida turdan paydo bo'lgan nasl nima deyiladi? Itmi, bo'rimi? Mana Sherzod Turdiyevning saviyasi. Biz nima gaplashyapmiz? Bu kishi nima savol beryaptilar? Hali yosh bolalar, ya'ni yoshlari ulug'dir, lekin saviya pasayib qolgan, tor doriga tushib qolgan. Buni nima deb atashligingizni ot bilan eshakdan paydo bo'lgan maxluqni hachir deymiz biz. Bag'il deydi ba'zilar, hachir deymiz. Shunga o'xshagan gap, bir narsa nomini qo'yib olavering. Nima aloqasi bor mavzuga? Bo'ri it deng, it bo'ri deng. Xullas shu, bularning holati shunday vaziyatda, saviya bechora juda nochor. Shu bilan dahriy bo'lib yuribdi. Dahriylik uchun inson aqlli bo'lish kerak emas. Inkor qilishi bilsa bo'ldi. Yo'q, bilmadim, ko'rmadim. Yo'q, bilmadim, ko'rmadim desa bo'ldi. Shu bilan dahriy bo'lib qoladi. Tusa aytardi menga. Menga Allohni o'zini olib kelsang, keyin ishonaman dedi. Shu saviya shu bularda. Mani haqorat qilmanglar. Sherzod Turdiyev bundoq ekansan, bundoq ekansan kerak emas. O'zi ko'rinib turibdi saviya. Bechora ravishda. Ahvol shu. Demak, Avaz Tohir deganlari qochib ketdilar menimcha. Ahmad Rahmon yaramaydi hech narsaga u. Nomard, nomussiz odam u. Atrofidagilar uni bilib qo'yinglar qanaqa insonligini. Xo'p. Menimcha qolganlar kelishmadi shekilli, kelganlari ahvoli shu, Sherzod Tohir. O'zi bularning ichida ko'pi Sherzod Turdiyevga ishonadi. Buni ilmlik, aqllik deb o'ylashadi. Mana ahvol. Qaytaraman, bu dahriylarning tushunchasi tugagan joydan saviyali musulmonning, mu'minning tushunchasi boshlanadi. Mana ahvol ko'rib turibsizlar. Farhod Qalandarov Darvin o'zini nazariyasiga o'zi ishonmagan, chunki u odam siyosiy missiyani bajargan xolos. O'sha davrda cherkovni obro'sizlantirish uchun. Bunga o'xshagan fikrlar ko'p, juda ko'p. Darvin nazariyasi ma'lum bir toifa uchun butun boshli katta millatni manqurtlashtirishlik uchun g'oya sifatida tiqishtirilgan. Darvin nazariyasi ixtiyor bilan tanlanmagan xalqlar tomonidan. Shunaqa ekanmi, voy maymunni bolasi ekanmizmi, yo'q bilan o'tgan 70 yil. Bularni shu ahvolda tiqishtirishlik uchun siyosiy bosim bo'lgan. Vaholanki, Darvin nazariyasidan ko'ra mantiqqa asosiyroq, mantiqqa yaqinroq boshqa nazariyalar bo'lgan. Asosan o'sha paytda davrdagi ideologiya bo'yicha soha egalari Kant nazariyasini tiqishtirishganlarini aytishgan. Shunga o'xshagan boshqa nazariyalarni ham aytishgan. Bular Darvin nazariyasini chiqarib yuborib, o'rniga olib kirsak bo'ladigan nazariyalar deyishgan. Lekin yo'q, xalqni manqurtlashtirish uchun yana Darvin nazariyasidagi bitta gapni shior qilib yozishardi. Maymunning insonga aylanishida mehnatning roli deb. Bitta urg'u beriladigan narsa mehnat edi. Bu millatni mehnat ostida o'ldirib yuborishlik uchun tuzilgan sitatalar edi. Bular biz mana maymundan mehnat orqali insonga aylandik. Endi yana mehnat qilaversak, paxta terishimiz kerak, yer chopishimiz kerak, mehnatga qattiq kuch bersak, yana ham yaxshi bir mavjudotga aylanamiz degan tushunchani odamlarga singdirib, ularni mardikor sifatida ishlatishlik uchun qilingan bu g'oyalar. Umuman ilmiy asosga ega bo'lmagan Darvin ta'limoti. Darvin o'zi alkash odam bo'lgan. Cherkovda ishlagan, cherkovga aloqasi bor deydi bittasi alkash desam. Ha, cherkov rohiblari 100% alkashu. Hammasi alkash ular. Ha, alkash demang. Nimaga alkash demayman? Alkashi ta'rifini bilasizmi? Meditsinada bir oyda bir marta ichadigan odamni ham alkash deydi. Bir yilda bir marta ichadigan odamni ham alkash deydi. Buni
mast qiluvchi moddalarni iste'mol qiladigan odamlarni madaniy tartibi yo'q. Ichdimi alkash hisoblanadi. Meditsina sohasida. Ya'ni medik tomonidan qaralganda bu ichuvchi odam deb qaraladi. Ichuvchining bir xil toifasi bor, alkash u. Darvin alkash bo'lgan. 3-4 ta barglarni yig'ib, uni bunga o'xshatib, voy maymunga o'xshar ekan bu ham odam bo'lgan oldin deyishi bilan u ilmiy asos gapirmagan. Uni gaplarining barchasi botil gaplar. Ichida bittikda to'g'ri gapga o'xshagan gap bo'lishi mumkin, ularga adaptatsiya deymiz. Bir joyda turishlik natijasida o'sha joyga moslashuv u boshqa narsa. Lekin umuman bir jinsdan ikkinchi turga o'tib ketishlik umuman yo'q, buni isbotlang. Nolga teng gap bu. Demak shu Xo'p, mana Sherzod Turdiyev yana o'zlarini o'zlari inkor qilyaptilar. Aytyaptilarki, haliga it bilan bo'rini. Ikki turdan yangi hosil bo'lgan nasl har ikki turni genofendi chatishmasiga ega bo'ladi. Qori, yana qanaqa genetik o'zgarishga uchramaydi deb iddao qilyapsiz? Bu bir nasldagi o'zgarish millionlab yil davom etgan o'zgarish natijasi qanday bo'lishi mumkin tasavvur qila olasizmi, deyaptilar. Shu joyda ham chalkash gap aytyaptilar. Lekin siz aytayotgan bo'rini ilon bilan chatishtira olmaysiz. Ularni chatishishi mumkin bo'lgan o'zini genlari yaqin bir-biriga turlar bo'ladi. Bularning barchasi ilmiy asosda bor bo'lgan chatishtirishga kiradi u. U umuman chivindan odam paydo bo'lishiga dalil bo'lmaydi bu. Chivin bilan odam qo'shilsa, ulardan yangi bitta gen hosil bo'ladi deyishlikdan ko'ra ahmoqlik yo'q. Qanday qilib u bir-biriga to'g'ri kelmaydigan jinslarni to'g'ri keltiryapsiz? Eshak bilan ot gen ma'nosida bir-biriga to'g'ri keladi. It bilan bo'ri gen ma'nosida bir-biriga to'g'ri kelganligi uchun chatishadi. Lekin umuman bir-biriga geni to'g'ri kelmaydigan mahluqot mavjudotlarni chatishtirib yangi gen ola olmaysiz. Agar yangi gen olsangiz, dunyo yaratasiz. Sherzod Turdiyev, o'zingizni aldayapsiz yana. Xullas, boshqa gap olmadı şekilli. Suhbatımız o'zi shunga qaratilgan edi. Ha, Azimjon Kamilov degan, bu ham bitta o'sha dahriylarning ichidagi og'zi sal og'zidan ba'zi narsalar chiqarib turadigan odam. Darvin alkash bo'lgan, aniq. Inkor qilsangiz, o'qing kitoblarini. Xo'p. Alkash bo'lganda ham g'irt alkash bo'lgan. Ichmasa tura olmagan. Qo'li qaltiroq bo'lgan. Nima deysiz? Millionlab yil deb olyaptilar Sherzod Turdiyev. Million, og'zidan chiqib ketaveradi million yil. Insoniyatning paydo bo'lishligiga 10 ming yildan oshmaydi. Dunyoni paydo bo'lishini 13-18 milliard yil deyapti. Lekin o'sha million yil bilan qutulmoqchi bo'lasiz. Hech yoqqa qutula olmaysiz. Milliard yil o'tsa ham umuman chibinning genida inson geni paydo bo'lmaydi. Bo'ldi, Sherzod Turdiyevga javob bermaymiz, ilmiy asos yo'q gaplarida. O'z umuman suhbatimiz shu edi. 1 soat, 2 soatga yaqin bo'lib qopti. Bizda asr ham vaqti o'tyapti, asr o'qiymiz endi inshaalloh. Xo'p. Mavzuni mana ko'rdinglar, umumiy mantiq asosida shu gaplarni o'zini gaplashaylik dedik. Mana yozishda ko'rdinglar, hammasi kelib turib trolling qilishga harakat qiladi. Suhbatga kelganda barchasi qochib ketdi. Ma'lum bularning ahvoli. O'shaning uchun 100% gaplashish kerak deyman ko'pincha. 100% gaplashsangiz, men gaplashganman dahriylarni ko'pi bilan. O'sha SSR davrida maktabda o'qiganmiz. Maktab paytidan bu Darvin to'g'risida juda katta gap-so'zlarni gaplashganmiz, bahslashganmiz, juda ko'p suhbatlar qilganmiz. Bularning ahvoli shu. Mantiqiy
ziddiyatga tushib qolgan odamlar Alloh taolo isloh qilsin. Bundan chiqishning yo'llari xolis o'qish kerak, ilm o'qish kerak. İlim okuş gerek. Hemen gap sözlerini bir çekeke taşıp koyup ilim okusa insan onlanadı. Çünkü ilim, marifat insanını zalalattan kutkaradı. Başka yol yok. O, o şey haram hariç işlerini sebebi uzun içi de. O şeyini sebep kılıp durup dinden çocuğu yetken bulsa hatırcan buluyorlar. O haramdan köre halalda lezzetlerini İslam kursatadı sizge. Müslüman bulsanız, İslam'ı tanılsayız, ilim okusayız, siz haromda lazzat qidirib yurib, umringizni bekor o'tkazgandan ko'ra haloldan haqiqiy lazzatlarni totishlikni islom ko'rsatadi sizga. Halolda lazzatlar bor. Turklarda bir maqol bor. Haromda huzur ararsan, huzur sana harom olur deydi. Ya'ni huzur lazzat haromda yo'q. O'shani sabab qilib turib dahriy bo'lib yuribdi ko'p. Şu ularını tosup durgen narsa. Bazılarını oylalarını yan bilemem hatta ki. Amerika'ya uçup gitken, oylası da akasının arkamdan bunu ulup gitken, dadası onasından acılaşıp gitken, hayat parakende, hayattan yegen zarbasıge alamdan dahribi bogen. Amerika'ya bora bogen, ilimi yok, dini, diyaneti yok. Amerika'da dahrilerini atrafı göçüşken, şu bilen dahri. Bu ilmi asasmaz, ilim okuş gerek. Hop, subhanaka allahumma wa bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilayk wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin. Ajratgan vaqtingizlarga rozi bo'lasizlar. Dahriy do'stlarimizning saviyalari, turlari, ahvollarini ko'rdik, ko'rsatishga harakat qildik. Alhamdulillah, ba'zi narsaga ega bo'ldik deymiz. Bu suhbatni eshitib ko'rsangiz, dahriylar bilan keyingi kelajakda bo'ladigan suhbatlarda asqotida degan umidim bor. Men astoydi tayyorgarlik ham qilmadim. Bu soha juda ko'p bizni boshimizdan o'tganligi uchun yoddan gapirdim deyarli ko'p narsalarni. Ismlarda, manbalarda adashgan bo'lishimiz mumkin, lekin aytayotgan gaplarimizning barchasini asosi bor. Yana shunaqangi suhbatga o'zlaridan tashabbus chiqsa, ko'rishib videoga olib YouTube'ga qo'yamiz deysa, suhbatlashishga har doim tayyormiz. Assalomu alaykum va rahmatulloh.